Chetel kompaniyalari hammasi direktor qilib O'zbekiston fuqarosini qo'yardi-da. Shuncha qanaqangidir o'g'irliklar, shuncha qanaqa hisob-kitobda qiyinchiliklar bo'lgan bo'lsa ham, rivojlangan bo'lsa, demak, marja ham yaxshi bo'lgan ekan-da. 110 ming dollardan oshiq pulni o'zlashtirib olib ketib qolgan. Pochka-pochka pullar chiqqan cho'ntagidan. Hech kim o'rgatmasdi-da. Nimadir so'rasangiz, xuddi siz unga bir raqib bo'lib, uni nonini yarimta qilib qo'yadigandek bir xavotir bor edi. Chunki men o'zim hech qachon bir do'konchi, sotuvchi boshqa sifatida tasavvur qilmaganman. Mani xayolim har doim men diplomat bo'laman, men yurfakni tugatganman, men turk litseyini tugatganman, til bilaman. Albatta bu ishni bitta levisi bo'lish kerak. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, hurmatli bizning kuzatuvchilarimiz. Bugungi podkastimiz juda ham qiziq, juda ham foydali bo'ladi. Chunki bu podkastimizga biz 18 yillik tajribaga ega O'zbekistonda 26 ga yaqin sotuv filiallarini yaratgan, biznesni noldan oilaviy ko'targan praktik insonni taklif qilganmiz. Bu inson Sherzod aka Beknazarov. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Boringizga shukr. Xush kelibsiz. Joningiz omon bo'lsin. Taklifingiz uchun. Suhbatni juda ham qiziq olib borish uchun, suhbatni yana ham foydali qilish uchun bizning ustoz Shokat aka Dadajonov ham shu yerda. Assalomu alaykum ustoz. Xush kelibsiz. Rahmat. Boringizga shukr. Rahmat. Endi Sherzod aka rozi bo'lasiz, biz ikki kishimiz ikki tomondan sizga savollar beramiz. Bajanadi. Boringizga shukr. Maqsad va manfaatli bir xalqqa foydasi tegan bir tema bo'lsa zo'r bo'ladi. Maqsad shu. Hissa qilgan xatolarni boshqalar qilmasin, bizni yo'qotgan pullarni boshqalar yo'qotmasin. Mehnati xabata bo'lmasin. Hayot maqsadi topilgan tajriba, lekin kimgadir foydali bir narsa bo'lsa zo'r bo'ladi-da. Shunga qarab shu tema olib ketaveramiz. Shu joyda o'zi mana birinchi savol o'zi menda keldi. O'zi qanaqangi xatolar, endi men xato desam ustoz hamisha men aytadi, yo'q, xato emas, bu tajriba deydi. Shunga qanaqangi xatolardan o'tdik? O'zi tajriba degani shu yegan xatolaringni yig'indisiga aytiladi-da. Qilingan xatolarni yig'indisiga tajriba deb aytiladi. Xatolar ko'p bo'lgan albatta. Endi bizning yoshligimizda tajribalar ko'p bo'lgan. Biznes boshlagan paytimizda hech kim o'rgatmasdi-da. Nimadir so'rasangiz, xuddi siz unga bir raqib bo'lib, uni nonini yarimta qilib qo'yadigandek bir xavotir bor edi. Shuning uchun biz biznes boshlagan paytimizda ko'p qoqilganmiz. Ko'p qoqilganmiz, lekin o'sha paytda kucham bo'lgan, energiya, g'ayrat ham, motivatsiya ham yetarlicha bo'lgan ekan. Qoqilib yana turib ketaverganmiz. Hozir endi bu narsalar biroz og'riqliroq o'tyapti, chunki baribir energiya biroz susaygan desam, erkinlik ko'paygan, nima deydi, konkurent ko'paygan, shuni hisobiga ham sal qiyin bo'lyapti hozirgi paytda. Oldin kamitdi konkurent nimada, to'g'rimi? Endi oldin misol uchun tekshir-tekshirlar ko'p edi-ku, lekin raqobat kamligi hisobiga biznesi yurishi tezroq edi, oson edi. Eplasangiz bo'ldi yurgisi. Eplasangiz, qo'rqmasangiz bo'ldi edi-da, yurib ketardi. Hozir hamma joyda erkinlik-ku, lekin raqobat ko'pligi hisobiga u tomonda ham bir og'irligi, bu tomonda ham bir og'irligi bor hozir. Tarozi pallasi shunaqa. Hozir aqlni ishlatib, kallani yaxshi ishlatmasangiz qiyin bo'lib qoldi hozir. To'g'ri. Boringizga shukr. Ochdim yurdi degan gap yo'q-da hozir. Oldin ochib olsangiz yurib ketar edi. Hozir pulingiz bor, hammasi qilyapsiz, yurmayapti. Sababi hali tushunmayapti biznesda tizim yo'q. Juda qiyin. O'shaning uchun hozir hamma harakat qilyapti, qanaqadir bir tizim qilish, qanaqadir bir yangilik kirgizish. Boringizga shukr. Shunda Sherzod aka, biz sizni o'sha biznesmen sifatida, tadbirkor sifatida bilamiz. Siz oilaviy o'sha filiallarni, biznesni yaratib, ishlab chiqarishni yaratib 26 taga yetkazgan insonsiz-da. Buni tartibi qanaqa bo'lgan o'zi? Qandoq shu darajaga erishgansiz? Shu bo'yicha bir bo'lishsangiz. Endi bilasizmi, biz misol uchun turmush o'rtog'im bilan 2006-yilda birinchi filialimizni ochdik. Birinchi filialimizni ochdik. Sxema, shablon, o'sha klassik shablon. Oldin qanaqa YTT qilib ochar edi, kengaygandan keyin MJJ'ga o'tkazar edi va shuna qilib sekin-sekin kengayib ketar edi. Biz o'zi un tegirmonlari qurib sotish sohasida ishlardik, turmush o'rtog'im bilan ikkalamizdi.
keyin ikkita ta'sischi urushib kelisha olmay qolgandan keyin biza o'zimizga endi yo'l tanlashimiz kerak bo'lib qoldi-da. Ikkita ta'sischi bor, ikkalasi ham boshliq. Tizimsizlik o'sha paytda ham bo'lgan ekan-da. Katta kompaniya, xalqaro kompaniya bo'lmasam-da, biz ishlardik. Endi biz ishchisizlar edik. Ha, biz ishchi, yollanma ishchi sifatida-da. Men direktorman, turmush o'rtog'im o'sha yerda huquq ishlari, buxgalteriya ishlari bo'yicha qarashadi. Biz ikkalamiz ham huquqshunoslikni bitirganmiz. İkalamiz ham turk tilini bilardik, bu Turkiya kompaniyasi edi, ingliz tilini ham bilardik va hokazo. Shu aynan anaqa kerakli kadrlaydik-da. Oldim sochin siz kompyuterni yoqib, biz institutni bitirgan paytimizda va institutni bitirmasimdan oldin birinchi kursligimni o'zida Inson huquqlari milliy markaziga ishga kirganman-da. Gap 98-yil haqida ketyapti. Va u paytda o'sha kompyuterda tekstni terib, shu printni bosib, printerdan qog'ozini chiqazib bera olsangiz, siz bitta mutaxassis edingiz-da. Shunaqa hisoblanardi-da. Agar buxgalteriyada hisobot topshira olsangiz, yana bitta mutaxassissiz, til bilsangiz, yana bitta mutaxassissiz, de? O'sha paytki yangilik edi. O'sha paytki yangilik edi bu narsalar, to'p-to'r. Va o'sha korxonamizga nima ma'qul bo'lgan, hamma narsani biladi. Masalan, tilni ham biladi, kompyuterni ham biladi, huquqni ham biladi, hisobotni ham biladi va hokazo. 10 ta odamga oylik to'lagandan ko'ra, shu bittasiga oylik to'lasam, ancha manfaatli bo'ladi. Pul iqtisod bo'lib qoladi deb yondashgandirdi masalaga. O'zim mehnat daftarcham 97-yilda ochilgan. 97-yilda Turk litseyini bitirdim va institutga kira olmay qoldim. Yiqildim huquqshunoslikdan-da. Yiqilganimdan keyin qayerga boraman? Shu Turkiya kompaniyalariga bordim. Yosh bo'laman, 18 yashar bola. Turkchani bilaman. Ha. Litsey xudoga shukr yaxshi o'qitgan. Bu paytda cha obro'li litseylar edi, juda yaxshi o'qitishar edi. Turk litseyda o'qigansizlar? Ha, borganimdan keyin birdaniga bosh direktor muavini qilib qo'yishdi. Bosh direktor muavini. 18 yashar bola. Ha. Men aytdim, shuncha zo'r ekan bo'ldi. Shuncha zo'r, mana til bilganini kuchi, mana hamma narsa va hokazo dedim-da. Keyin oradan biroz vaqt o'tgandan keyin nima uchun uni qilib qo'yganligini tushundim-da. Sababi u paytda O'zbekiston-Turkiya munosabatlari uncha ham yaxshi emas edi. Chunki turk litseylarining hammasi yopilib ketdi-da. Keyin zamirida bir siyosiy bir anglashilmovchiliklar bor edi. Turklarga qanday teskari nima bo'ldi? Teskari muhit bor edi, to'p-to'g'ri teskari muhit bor edi va etdi meni bosh direktori muavini qilib qo'yib, hamma hujjatlarga menga qo'l qo'ydirib, bir sun'iy boshqaruvchi obrazini menda shakllantirishini sababi u bu kim tekshiruvga kelib qolsa, biz emas shu qilgan hammasini deb meni ko'rsatib yuborishchi bo'lgan ekan-da. O'zi shu qo'l qo'yib degani qaranglar. To'g'ri, shunaqa shu qilgan. Lekin vaqtimga hech qanaqa unaqa og'ir oqibatlar bo'lmadi, og'ir oqibatlar bo'lmadi. Keyingi yilga institutga kirib ketdim, arizamni yozib bo'shab ketdim. Va keyin o'sha suhbatda, o'zaro suhbatda ochilishganda bilib qoldim-da bu narsani. O'sha paytlar shunaqa narsa bo'lar edi. Ya'ni chet el kompaniyalari hammasi direktor qilib O'zbekiston fuqarosini qo'yardi-da, o'zligi ta'sischi bo'lib, boshqaruvda hammasini o'zi qilar edi. Hamma narsani pulni ham o'zi sanirdi, oldi-berdisini ham hammasi o'zi qilar edi-da. Lekin rasmiy hujjatda direktor qilib O'zbekiston fuqarosini qo'yardi. Ha. U odam oyligini olib xursand bo'lib yuraverardi, lekin boshqaruvda hech narsaga qatnashmas edi. Ertaga nimadir muammo chiqqan paytda shu odam tergovga ketar edi, ular chevadanni yig'ishtirib qochishardi-da. O'shunaqa bir muhit bo'lgan edi o'sha paytlarda. Endi hozir har doim ham unaqa emas-ku. Endi ba'zan keysdan keysga holat o'zgaradi endi. Hammani ham niyat unaqa bo'lgan deya olmaymiz albatta. Yaxshi niyatlilar ham bo'lgan, ko'p foyda keltirganlar ham bo'ldi. Kredit olib qochib ketganlari ham bo'ldi, misol uchun. Shunda 26 ta filialga qaytsak, qandoq kengaydik, qandoq tashkil. Ana o'sha paytda ikkita ta'sischimiz bir-biri bilan kelishmay qoldi va biza bir tarafni yonini olishga majbur bo'ldik. Ya'ni shu haq bu nohaq deyishga majbur bo'ldik-da, yo unisi yo bunisini tanlashga majbur edik. Bizni tanlagan taraf yutqizdi. Rosa ko'p sud jarayonlari bo'ldi va hokazo-da. Va qarasakki biz ishsiz qolib ketadiganmiz. Noto'g'ri tomon tanlangan ekan. Noto'g'ri tomon tanlangan. Yo, demoqchimanki, har doim ham adolatli fikr to'g'ri fikr bo'lmasa ekan-da. Siz uchun adolat deb o'ylagan narsangiz qonun bo'yicha qattadir bir teskari bo'lib qolishi mumkin-da. Shuning uchun adolat bilan qonunchilik to'g'ri kelmay qolishi mumkin.
u taraf yutqizdi va biz aytdikki, misol uchun bu narsalar kelishmovchiliklar o'z joyiga o'rniga tushib ketguncha bir qora qozonni qaynatish uchun nimadir qilib qo'yishimiz kerak deb o'yladik. Va o'sha paytda yangi turmush qurganmiz va hokazo. Aytdikki, bitta do'kon ochib qo'yamiz dedik. Bitta do'kon ochib qo'yilik, o'sha yerdan tomizg'i bo'lib tursin. Tomizg'i bo'lib tursin, chunki do'kon ochish boshqa tajriba yo'q, chunki urug'imda tijoratchi yo'q. Na ota urug'imda, na ona urug'imda deb. Men tadbirkorlikni boshlagan birinchisi menman. Hammaligi o'qituvchi, hammaligi davlat xizmatchilari, lekin tadbirkor yo'q. Birinchi bitta do'konni oldik, ijaraga oldik va o'sha paytda oldimda tanlov turuvdi, nima qilaman? Nima qilaman? Bilim yo'q, boshqa yo'q u paytda. Ya'ni hozirgidek YouTube'da ma'lumotlar yo'q, SWOT analizlar yo'q, marketing analizlar yo'q va hokazo. Nima qilamiz? Shu ko'chada ko'rgan narsamizdan fikr qilamiz edi. Aytdikki, nima qilamiz? Xo'p. Men yaxshi ovqat qilaman, bitta kafe ochsakchi. Kafe ochsak, lekin kafechilardan surishtirsam, o'g'irlik ko'p, go'sht o'g'irlab ketishadi, meva-chevani o'g'irlab ketishadi. Hattoki mamlaqa holatlar bo'lar ekanda, taksistlar misol uchun kassir bilan kelishib olar ekanda, yoki oshpaz bilan kelishib olar ekan, borib misol uchun kassaga ikkita porsiyaga ovqatini to'lir ekan deb, bu yerdan oshpaz unga 5ta porsiya suzib berib yuborar ekan, qolganini o'rtasida bo'lishib olishar ekan. Shunga o'xshagan ani go'shtlarni pochoqlarni orasiga aralashtirib musorga tashlab yuborish voqealari, shunaqa narsalarni eshitgandan keyin men qo'rqib boshladim. Chunki xayolimda men qaysidir bitta xalqaro kompaniyada ishimni davom ettiraman va bu ochadigan biznesim mansiz, ishtirokimsiz o'zi yurish kerak degan fikr bor edi menda. Chunki men o'zimni hech qachon bir do'konchi, sotuvchi boshqa sifatida tasavvur qilmaganman. Mening xayolim har doim men diplomat bo'laman, men yurfakni tugatganman, men turk litseyini tugatganman, til bilaman, O'zbekiston chempioniman ingliz tili bo'yicha 2 marta, men zo'r xalqaro tashkilotlarda ofisda ishlayman degan tasavvurda bo'lganmanda. Turmush o'rtog'imni ham shunaqa bo'lgan va o'sha paytda misol uchun do'konchilik qilish yoki bozorga borish, bir narsalar qilish biroz tajriba bo'lmaganligi uchun og'ringanmiz ham bu narsaga. Chunki juda ham unaqa zo'r kasb hisoblanmagan-da bu narsalar. To'g'ri. Hisoblanmagan. Keyin aytdikki, nima qilamiz? O'sha paytda naqd pul aralashmagan, kriminal aralashmagan, prechisleniyaga olish mumkin bo'lgan, u paytda bilsangiz, abnal degan temalar bo'lar edi va hokazo, chunki naqd pul bilan prechisleniyadagi pulni orasida 35-40%gacha farq chiqib ketardi-da. Katta farq bor edi. Aytganmizki, nima qilamiz, nima qilamiz va prechisleniyaga olish mumkin bo'lgan, amal qilish muddati, iste'mol qilish muddati tugab qolmaydigan, u hech kimga kerak emas, misol uchun o'g'irlik minimum bo'lishi mumkin bo'lgan nima deb turib, O'zbekiston trikotajiga kirganmiz. O'sha paytda yangi 2-3 ta fabrikalar ochilgan edi, bittasi Shayxontohur tekstil, bittasi Baytex va hokazo va o'shalarni eksportdan qolgan tovarlarni olib do'konimizda sotib boshlaganmiz. U paytda kiyim kechak edi. U paytda o'sha 2006-yilda Toshkentda 2 ta do'kon bor edi. Bittasi 3 ta do'kon bor ekan, uzr. Bittasi Aygen, bittasi Ertex, bittasi biza. Biza Turkistex ochildi bo'lgan vaqtda kirgan ekansiz-da. Bozor ochilib bo'lgan, ya'ni kiyim kechakni do'kondan olish madaniyati bo'lmagan u paytda. Hamma bozordan olgan. Hamma bozordan olgan. Urugzor, tamipadrom. Faqat urugzor, ipadrom shunaqa oling. Do'kon ochishda o'zi xavotir ish bo'lganda. Ha, chunki do'kon ochdingiz degani qo'lga tushdingiz degani edi. Siz bilishga bo'lsa ishlamaysiz. Shunaqa. O'shunaqa farqli edi-da. Shuncha ko'pchilik qo'rqqan ochgan. Endi biz perislinga olamiz-ku. Prislinga sotamiz, hammasini 100% chekka uramiz va hokazo deb o'zimizcha reja qilganmiz. Lekin tushunganmizki, chek ursak ham urmasak ham baribir yopishtirar ekan degan fikrga kelganmiz-da. Va o'sha paytda nima edi? Xuddi anaqaga o'xshab, raqib kam, lekin biz do'konimizda turamiz. Uchalamizni ham do'konimiz bir joyda. Maksim Gorkiyda, Aygenniki ham, RTX'niki ham, bizaniki ham. U paytda Maksim Gorki qanday desam ekan, Toshkentni trikotaj markazi bo'lib qolgan edi-da. Hozir unaqa emas. Hamma shu trikotaj desa Maksim Gorkiga borishardi. O'sha konkurentlarni paketini ko'rsak, ani ichimizga g'ulg'ula tushib, nega ulardan ko'proq olishadi, nega bizdan kamroq olishadi degan fikrlar kelardi. Ertex o'zini ishlab chiqarishi bor edi. Ishlab chiqarishdan ortganini sotar edi. Aygen Shayxontohur tekstil ham o'zini eksportdan ortgan narsalarini do'konda sotardi. Juda arzon sotib, ertib yuborishardi, chunki daromadini eksportdan olib bo'lganda, bu yog'ini qanchaga ko'tarsa, shunchaga deb sotib yuborardi.
Keyin biz olardik, do'konlarimizga qo'yardik-da va o'sha paytda misol uchun trikotaj haqiqatda bir xunuk narsa edi-da, chunki tajriba yo'q, sifatli mol qilish o'pit yo'q, va hokazo. Cho'zilib ketadi, aniq vodiydagi anu rangi chiqadigan kiyimlar, misol uchun qozonda bo'yalgan kiyimlar, O'zbekiston mahsulotini obrusi yo'q edi. Siz shuni do'konda brend qilib sotyapsiz lekin. U paytda brend haqida xayol yo'q. Biz qo'yganmiz, sotib boshlaganmiz. Narxlarimiz arzon, lekin odamlarda qanaqa fikr bo'lardi? Misol uchun, tatar ayollar kelardi-da, Maksim Gorkiyda ruslar, tatarlar ko'p-ku. Kelib turib, misol uchun kiyimlarimizni ko'rib, o'sha ranglari so'liqligini, misol uchun Xitoy moli bilan solishtirganda, Xitoy sintetikasi yaltirab turadi, O'zbekistonniki bo'g' ranglarda. Bo'g' ranglar. Endi tabiiy bo'lgan bilan baribir bo'g'. Va aytishardi, misol uchun, ha, bu deydi, bu kiyimlar yo second hand derdi. Yo bular deydi, chet eldan pomishga olarlar, keyin bizga pulga satarlar derdi tatar kampirlari. O'shanda tushuncha bor edi. Lekin biz buni sifatli ekanligini isbotlab, ko'rsatib, tushuntirib, yuvib, qaynatib boshqa kunimizcha mana shu O'zbekistonni trikotaji, mana shu sifatli narsa deb odamlarni ongiga joylashtirishga ancha-muncha mehnatimiz singan, da? Keyin biz misol uchun Maksim Gorkiyda bitta do'konni qildik. Keyin odamlar kirgandan keyin yana o'sha tovarmi degan fikr paydo bo'lgandan keyin aytdikki, to'xta, ikkinchisini ochaylikda va bu tovarlarni u yoqqa o'tkazaylikda, bitta yangi tovarlarni olib kelaylik dedik. Ha. Keyin shunaqa qilib ikkinchisi paydo bo'ldi. Nimaga endi misol uchun u paytda fabrikaga borgan paytingizda o'zi do'kon kam, olgan paytingizda eksportni o'sha assetkasi bilan tegini olardingizda. Deylik, mana bunaqa narsa-da, savdolashayotgan paytingizda ani ishtaha ovqatayotgan paytda keladi-ku. Turklar endi savdoda necha yuz yillik tajribasi bor ular. Korxonalar misol uchun 1700-1600-yillarni korxonalari bor-da, mustamlaka bo'lmagan-ku hech qachon. Bizada tijorat madaniyati mana shu 2000-yildan keyin shakllanib boshladi-da. Asta-sekin bizada eski boylar yo'q-ku. Hammasi yo 90-yillarda kriminaldan bo'lgan boylar, 2000-yildan keyin tadbirkorlik sekin-sekin shakllanib boshlagan narsalar. Qo'ldan chiqqan. Ha, tajriba yo'q. O'sha paytda biz ko'p qarmoqqa tushib qolardik-da, misol uchun aytardiki, deylik, mashinchasini olamiz desak, mamincha pul. Keyin men bu qolganini ham olgin, mamincha qilib beraman degan paytda, ya'ni kattaroq skidka va'da bergan paytda biz o'sha qarmoqqa ilinib qolardik-da. Keyin misol uchun sota olmaydigan narsalarimizni, aslida misol uchun 100 ta, 200 ta sotish mumkin bo'lgan narsani biz 3000 ta, 4000 ta olib qo'yardik-da, do'kon to'ldirib qo'yardik. Shunaqa xatolar bo'lardi, chunki zo'r tovar deb o'ylaymiz, nimaga ketmaydi deb o'ylaymiz, lekin ketmasdi. O'shanda tajribasizlik qilardik-da. Keyin ikkinchi do'konni ochganmiz, keyin qarasakki, misol uchun boshida o'zimiz o'tiribmiz, kassada ham o'zimiz, sotgan ham o'zimiz. Lekin ikkinchi filialda boshida misol uchun turmush o'rtog'im kassada o'tirgan bo'lsa, men molga borib, mol olib kelib, narx yopishtirib va hokazo qilgan bo'lsam, misol uchun deylik, ayolim sotgan bo'lsa u narsani kassada o'tirib, ikkinchisiga o'tsa endi jiyanni qo'yish mumkin, qarindosh qo'yish mumkin misol uchun, lekin ular ham qancha? Ular ham qancha? Keyin sekin-sekin filiallar ko'payib boshlagandan keyin bu narsani tizimlashtirish, nazorat qilish, o'shunaqa muammolar paydo bo'lib boshladi. Qanaqa qilib bu narsani tizimlashtiramiz? Qanaqa qilib to'g'rilaymiz degan. Keyin yana bitta kuchli narsa, hozir misol uchun men yoshlarning orasida ko'p qadriyatli, to'g'ri so'z, harakatchan bolalarni ko'ryapman. Lekin o'sha biz biznes boshlagan paytda 2006-2010lar va hokazo orasida o'sha paytdagi bizni ko'p yonlagan xodimlar qanaqa edi, misol uchun, albatta bu ishni bitta levisi bo'lishi kerak. Shetdan misol uchun bu narsa olsam, misol uchun, bu norma, bu oddiy narsa, oylik ikkinchi darajali degan fikr bo'lardi-da. O'shaning uchun, hoy sen uni qilma, hoy buni qilma deb hammaning orqasidan yurib, tekshirib yurishga to'g'ri kelib qolardi-da. Shunaqa bir qiyinchiliklar bo'lgan. Hattoki hozir shunda 26 ta filialni hammasi sobstvenniy pulizga ochilganmi yoki filiallarni o'sha filial egasini puliga ochib kengayganmi sizlar? Yo'q. Bu 26 ta filialni hammasi binosi o'zimizning xususiy emas-ku. Ichida nechtadir ham qolgan, hammasi arenda. Lekin ichidagi mol boshqa narsa. Bu o'zimizning sarmoyamiz va o'sha fabrikalarni boshqa tadbirkorlarni bizga
mol bilan qo'llab-quvvatlash hisobiga. 26 ta filial sizga bo'ysingan, ular oyligini ham 100% siz to'lagansiz. Albatta, o'zimda ko'rdim. Postoyanno rasxodda o'tirgan bu sizda demak. Xuddi shunaqa. To'g'rimi? Endi filial deganda kakalik franchayzer qilib turib, franshiza qilib turib tarqatish degan tushuncha bo'lmagan-a? Yo'q, franshiza madaniyati u paytda hozir ham endi shakllanmagan-ku to'liqligicha franshiza masalasi. Chunki O'zbekistondan hali kim franshiza bera oldi? Bitta ikkita barmoq bilan sanasa bo'ladigan holatlarda. Franshiza bas. Shuncha bilan berilgan. U paytda biz hammasini o'zimiz qilganmiz, o'zimiz yugurganmiz, mollarni ham hammasini o'zimiz to'ldirib, mebellarni ham qilib va hokazo yurg'izib boshlagan. Bu sal manada qarang, biz qandoq qildik? Biz mana 2019-yilda bir kengayib ko'rdik, eplomadik. Keyin 2020-yilda biz harakat qildik, filiallarni filial boshlig'ini nomidan ochdik-da, uni nomidan pul kiritib uni nomidan ishladik. Ya'ni sotuvni berdik, ishlab chiqarish bo'ynimizda qoldi. Shunda biz ular ertalabdan soat 9 da ishiga ochgan degan narsa bo'lmadi-da, o'zlari vaqtliroq ochadi, o'zlari ishlaydi. Ochmasa ijara, svet, gaz, zarbitni platani bo'yniga qo'ydik-da. Nisbatan menejmentga osonroq bo'ldi. Sizda demak 100% sizni bo'yningizda qolgan. 100% meni bo'ynimda bo'lgan. Endi sizda misol uchun nazorat richagingiz bor-da. Deylik, misol uchun siz nimadir ishlab chiqarasiz va boyiga siz do'kon ochib bergan odamingiz sizning mahsulotingizni sotadi. Sizning mahsulotingizni boshqa joydan topa oladimi, topa olmaydimi? Topa olmaydi. Topa olmaganligi uchun boshqara oldik-da. Ana ko'rasizmi? Meni holatimda bo'lsa, O'zbekistonda deylik hozir 10 mingtadan oshiq ishlab chiqaruvchi bor. Men bo'lmasam boshqa istagan joydan mol olib to'ldirishi mumkin bo'ladi-da. Men ishlab chiqarish ochdim, o'zim ishlab chiqarish ham ochdim-da 2009-yilda. Nimaga? O'sha oradagi bo'shliqlarni to'ldirish uchun. Misol uchun fabrikada hamma kerakli narsa bo'lmaydi-ku. Misol uchun aholi so'rayotgan narsa bor, misol uchun ABSD analiz qilasiz, must do'konda must have tovarlaringiz bor, u must have fabrikada yo'q. Nima qilasiz? O'zingiz tikishingiz kerak, o'zingiz qayerdandir topishingiz kerak, yo chet eldan olib kelishingiz kerak, yo O'zbekistonda o'zingiz shu narsani qilishingiz kerak. Endi men boshdan bosh Xitoy narsalarini olishga va sotishga qat'iyan qarshi bo'lganman va bu narsa ham misol uchun katta bitta xatolarimdan bittasi deb hisoblayman. Harakat qilgan O'zbekiston produksiyasini prodvigat qilishga. Faqat O'zbekiston, faqat O'zbekiston deb shu narsada tomim ketardi men. Vatanparvarlik zamirida shpagat ochib yubordik-da biz. Chunki boshqalar arzon qilib Xitoydan olib kelib, hech narsa ko'rmaganday sotib yuboradi, soliq ham to'lamaydi, boshqa ham qo'ydi, O'zbekiston iqtisodiyotiga hech qanaqa hissa qo'shmaydi. Oladi, foydasini oladi, tan narxini Xitoyga jo'natib yuboradi, misol uchun-da. Bunda olib qarasa vatanga xizmat yo'q deb bitta. Bizda qanaqa tushuncha bo'lar edi, misol uchun biz o'sha yoshligimizda g'ayratimiz ko'p paytida olam gul bo'lib, bog'i bo'ston bo'lib ochilsin, kimdir so'ladigan bo'lsa, u biz bo'laylik derdik-da, kecha kunduz tinim bilmasdan ishlardik va mana shu O'zbekiston, O'zbekiston mahsuloti, O'zbekiston iqtisodiyotini ko'tarish kerak deb jonbozlik ko'rsatdim. Va paytida misol uchun o'sha Xitoy bilan ishlab yurgan, Xitoydan kiyim-kechak olib kelib yoki Turkiyadan kiyim-kechak olib kelib sotib yurgan boshqalar ancha bizadan bemalol edi, ancha bizadan imkoniyatlari moliyaviy padushkalari yaxshiroq edi. Bizda risk ham ko'p edi, sotish ham qiyin edi, lekin misol uchun o'zimizning auditoriyamizga ega bo'lguncha, o'zimizning o'sha klientimizning bir portreti aniq bo'lguncha va ular bizga o'sha yillar davomida ishonch bildirib, doimiy mijozimizga aylanguncha ancha-muncha sochlarimiz oqardi. Sherstaga men hozir ozgina qabul qilishga qiynalyapman-da, qarang. 26 ta filialni o'sha paytda kirim chiqim qoldiq tovar, zarbitni plata, ostatkani qandoq nazorat qilgansiz siz? Xo'p, mana sistema, programma bo'lmagan. Bo'lmagan tem bo'ldi. Programmalar bo'lmagan, programmalar bo'lmagan. Boshida biz misol uchun bizga bir paytda o'zida bir 6 ta firmamiz bor edi. Do'konlarni 6 ta firmaga bo'lib tashigan edik. Xo'p, 6 ta firma degan 6 ta MCH. 6 ta MCH. Hammasi uchreditel er-xotin. Hammasi ikkalamiz, hammasi ikkalamiz. U paytda misol uchun ani tekshiruvchi organlar anaqaga qaramas edi. Misol biz nomini har xil qo'yar edik, misol birlashtirmas edik. Chunki bir kelganda bitta yopsa hammasini yopib qo'ymasin deb turib, misol uchun biz uni bo'lib tashigan edik.
birinchisi nimaga YTTlarga misol uchun siz aytdingizku bironta xodimimizga do'kon ochamiz va u yurg'izib ketadi deb buyuk ehtimol YTT ochgansiz unga chunki hisob kitobi oson soliq hisobotlari oson va hokazo bosh og'riq kamroq deb bizda shunaqa tajriba bo'lgan paytda o'sha tanishimizga yoki qarindoshimizga YTT ochib bergan paytimizda ozgina vaqt o'tgandan keyin biz qayerdan olamiz, nech puldan olamiz, nech pul qo'yib sotamiz va hokazo bo'lgandan keyin bu do'kon meniki, endi buni men o'zim yurg'izaman deb holatlar bo'lganda men bo'lib meni nomimda turibdi deb-a? Ha, o'zining nomida turibdi. O'zining nomida turibdi. Chunki rostdan eshikni qulflab bu do'kon ham meniki, ichidagi mol ham meniki, hamma narsa meniki. Bilganingni qil degan paytda shu katta dodalarimizni aralashtirib, qarindosh tog'a amakilarni aralashtirib zo'rg'i ajratib olganmizda, shunaqa holatlar ham bo'lgan. O'shaning uchun unaqa YTT ochish va hokazo. Bu narsalarni endi qilsa bo'ladi. Masalan, qonuniy baza paydo bo'lyapti. Oldi-berdi shartnomalar qilishingiz mumkin, akt preimpredatsiya qilishingiz mumkin va hokazo. De, shunda moliyani qanday boshqargansiz? Ketgan, kechganmiz. Xo'p, bizda do'konlarni nazorat masalasida periuchotimiz bo'lar edi. Har bitta do'konni biz birinchi shtuchni periuchot qilar edik. Excelda. Excelda qilar edik. Shtuchni periuchot. Yo, daftardami? Yo'q, endi daftarda buncha narsa yoza olmaymiz-ku. Kompyuterda yozganmiz. Excelda bo'lgan bu narsa, Excelda bo'lgan, lekin shtuchni periuchot qilishi nima muammosi bor edi? Misol uchun etda qimmat narsani sotib olib, o'rniga arzon narsani olib qo'yish mumkin edi-da. Bu narsani keyin fahmlaganmiz. Bittada hamma narsani fahmlay olmaymiz-ku. Chunki tajriba yo'q. Hamma narsa yeb o'rganganmiz. Qoqilib nima tosh bo'lsa, hammasiga qoqilib chiqamiz-da. Keyin summarni periuchot qilib boshlaganmiz. Summarni periuchot qilib boshlagan paytimizda nima narsa boshlagan? Misol uchun etiketkadan narxlarni ko'chirib olib tashlash. Masalan, bitta SKU ko'p-ku endi. Biz u narxlarini hammasini eslab qolish iloji yo'q. U narsani topish qiyin bo'ladi. Uni rosa cho'zilib ketar edi. Keyin summarni hisoblagan paytimizda nima bo'lardi? Arzon narsanikini shilib tashab, o'rniga qimmat narx yopishtirib qo'yish mumkin edi. Oldin qanaqa narx urilardi? Hozirgiga o'xshab QR kodli barkodlar bo'lmagan-da, misol uchun RFID barkodlar bo'lmagan va hokazo bo'lmagan. Oddiy bitta apparat bo'lardi, bu saxiyda sotiladigan, 4000 so'm turar edi. Ichida qizil lentasi bor. Taraqa-taraq qilib narx urasiz, misol uchun. Yopishtiriladigan narxi. U narsani ko'chish ham oson edi, yangisini yopishtirish ham oson edi, padelka qilish ham oson edi, da? Shunaqa voqealar bo'lardi. Endi moliya albattaki o'sha hisob raqamlarimizga tushadi pul va biz kim bilan nima shartnoma qilgan bo'lsak va hokazo boyliklarni pulini to'lab daromadini olib o'sha dividend qilib va hokazo qilib foydamizni ko'raverardik. Naqd tushadiganlar qancha foiz uxlar edi shunda? Chunki naqdam olinadi-yu baribir yetta. Shunda shotga tushgani tushdi, xo'p, 8-6 ta firmaga naqdlarchi. Naqd ajoyib mavzu, naqd temasida bizda mamlaqa holat bo'ldi-da. Deylik, bir Sebzor filialimizda bir yigit ishlardi. Adasi shu davlat tashkilotida ishlaydigan qanaqadir bir katta odam edi, lekin o'g'li anaqa bizda sotuvchi bo'lib ishlar edi. Va bizim misol uchun hammasini chek uryaptimi deb tekshirardik-da. Hammasini chekka uradimi deb tekshirardik. Sababi, misol uchun biz soliqchi obrazida o'zimizdan odamlarimizdan jo'natar edik. Kontrolni zakup qildirar edik va hokazo. Boyga bola hammasini urardi-da, lekin topshirayotgan paytda kam topshirardi. Va oradagi tavofut chiqqan paytda bu kasbiy apparatning xatosi, men bilmayman deb bahona qilardi va biz bu narsaga boshida ishonardik. Chunki davlat ham kasbiy apparatda ham million xilni chiqardi-da. Bir unaqasi chiqdi, keyin bu hammasi admin dedi, Merkuriy qo'yasan dedi. Keyin Merkuriy admin dedi, buni qo'yasan dedi. Keyin ichiga chip qo'yasan dedi. Hammasini chiplarni o'zgartirdik o'sha paytda. Rosa ko'p kasbiy apparatlar gulishtirib qoldi. Yaxshi ishlamay qoldi. Bu fortichka sotuvchilar uchun. Bu narsadan suiiste'mol qildi. Suiiste'mol qildi-da, bir kun ukam do'konni yopilishini kutib turgan.
chiqqan paytda borib tekshirtirsa pochka pochka pullar chiqqan cho'ntagidan. Har kuni kechasi pullarni solib olib ketar ekanda, bu yoqda buxgalteriya balans bermagandan keyin chek urilgan kassa apparatga chek urilgan narsa bilan inkassatsiya summasi bir-biriga mos kelmagandan keyin muammo, borib tekshirsa shunaqa holat. Yo bo'lmasam aldash yo'llari juda ham ko'p edi. Sergelida bitta filialimiz bor edi. Boyga filialda nima bo'lgan? Ekspeditor, sotuvchi kelishib olishgan. O'zi odatda o'g'irlik bo'lish uchun sxema bo'lish kerak-da, masalan. Skladdan chiqadi, skladdan ekspeditor olib boradi, ekspeditor sotuvchiga topshiradi, sotuvchi bu yerga otchetini topshiradi dedi. Bu narsani kelishib olishgan-da va banda. Banda bo'lishgan. Banda bo'lishgan. Chekka urish kerak. Chekka urish kerak. Ular nima qilishgan? Masalan, inkassatsiyani bankka kamroq topshiradi-da va inkassatsiya qog'ozini oldiga, masalan, azgina-azgina bo'sh joylar qolib ketishadi-da, ruchkada, masalan, 500 ming inkassatsiya topshirsa, oldiga 2 million 500 ming so'm deb yozib qo'yadi-da, sig'dirib. И boshiga, masalan, 2 raqamini qo'yib qo'yadi, bo'ldi. 2 million 500 ming bo'lib ketadi-da, bizga kelayotgan nusxasida. Chunki 3 ta nusxa topshiriladi-ku, bittasini inkassator olib ketadi, bittasini bank qop ichidan olar edi, bittasi pechat qo'yib bizga beriladigan nusxa edi-da. Shunaqa qilib biz qog'ozda ko'ryapmiz, kompyuterimizga kirgizamiz, shuncha inkassatsiya bo'pti deymiz, misol uchun bo'pti deymiz, inkassatorga pechat qo'yilgan qog'ozi bor, lekin u o'zgartirgan, boshiga boshqa raqamlarni qo'yib qo'ygan-da. Keyin bu narsa to fosh bo'lguncha ham, misol uchun bir oydan oshiq vaqt o'tgan. Chunki bankdan faktitski tushgan pullar olinadi, bu yoqdagi faktitski bizani otchetlar solishtiriladi, de. Kredit qilgan paytda oradagi farq keyin kelib chiqadi, de. Shunaqa qilib o'g'irliklar bo'lganda, keyin biz bu narsani misol uchun joyiga qo'ydiganmiz, ular joyiga qo'ya olmagan, biz militsiyaga topshirganmiz bu narsani. Endi bu ancha eski gaplarda endi. Ko'p yillar o'tib ketdi bu voqealarga. Endi tergovchi meni chaqirgan, koridorda turibman, ichkarida javobgarlar o'tiribdi-da endi, yosh-yosh qizlar. Jabr qilsangiz, ertaga hayotiga zavol. Turmushga chiqish kerak, boshqa qilish kerak va hokazo. Jabr qilmasangiz, oddiy birovning haqqi, birovning mulki degan tushuncha yo'q-da. Boyaga qizlar tergovchining kabinetida gaplashib o'tirishdi-da, men koridorda eshitib turibman-da, nima haqida gaplashyapti bular. Boyaga qizlar aytibdi-da. Hamma shunaqa qiladi-ku, nimaga bu bizga yopib oldi deyapti-da. Shunchani qarang. Hamma shunaqa qiladi-ku deyapti-da, hamma oladi-ku deyapti-da, hamma o'g'irlaydi-ku deyapti-da. Buni nimasi yomon deyapti-da, tushunmayapti. Nima uchun tergov bo'tganligini tushunmayapti-da. Ong shunchalik zaharlanib ketgan-da. Zaharlanib ketgan. Endi bu narsa ham izlari bittada chiqib ketmaydi-ku buni hammasi. Asta-asta mana hozirgi yoshlar bilan solishtirgan paytimda men aytamanki, hozir zo'r. Avlod ancha ijobiy tomonga o'zgarib boshlayapti. To'g'ri, yomonlari ham bor. Oldin misol uchun hamma o'rtalama iliq-miliq va misol uchun ani fursatga qaraydi, misol uchun aytishadi-ku, 20% odamlar umuman o'g'irlik qilmas ekan. 20% odam nima qilsangiz ham o'g'irlik qilar ekan, qolgan 60% sharoitga qarar ekan-da. Agar iloji bo'lsa bo'lishi mumkin, hamma qilsa qo'shilib ketaveradi. Hech kim qilmasa u ham qilmaydi. Bezovta bo'lmaydi bu narsadan-da. O'sha oldin o'sha 60%lik qism juda ham katta edi-da. Hozir ani umuman o'g'irlik qilmayman degan qism juda katta bo'lib ketdi-da. O'rtadagi ani iliq-miliqlar sharoitga qaraydiganlar kamayib ketib, hozir yo ani juda ham kuchli radikallar qoldi. Ani alkash bo'lsa uchiga chiqqan alkash, kashanda narkoman bo'lsa uchiga chiqqan kashanda ani yovuz zolim bir yoshlar kategoriyasi bor. Ko'raman shunaqalarni ham. Lekin aksariyat qismi yaxshi tomonga o'tib, ancha to'g'ri bolalar ko'payib ketdi. Bu narsadan xursandman. Oldin iliq-miliq ko'p edi. Oldin iliq-miliq sharoitga qaraymiz, hamma qilsa biz ham olib ketaveramiz, egasiz yotgan narsa hech kimniki emas. Shunaqa fikr bo'lar edi. Hozir bizda din erkin bo'lganligini hisobiga ham odamlar ancha insofga kirdi-da, qaytdi. Hali bir din qisil deb o'taman deb. Ha, yaxshi bo'ldi o'zimiz. Shundandir. Shunda Shavkat aka, hozir Sherzod aka biznesida shuncha qanaqangidir o'g'irliklar, shuncha qanaq hisob-kitobda qiyinchiliklar bo'lgan bo'lsa ham, rivojlangan bo'lsa, demak, marja ham yaxshi bo'lgan ekanda. Kiyim-kechak biznesida.
konkurensiya kam bo'lgan. Hisobiga qoplab o'rganda. Chunki biz bilamiz, sizda ham shu tajriba bor-da, siz ham baribir bir paytlar material biznesida kirib chiqqansiz-da, to'g'rimi? Demak, marja qanaqa edi o'zi, Sherstaga o'zi, agar sir bo'lmasa? Marja o'sha paytda endi natsenka deylik, marja natsenka boshqa narsalar-ku. Natsenka biz olgan tovarimizni ustiga 30%dan 50%gacha ham qo'yardik. 30%dan 50%gacha ham qo'yardik va asosan obrot hisobiga yutardik. Obrot hisobiga yutardik. Narxlar arzon bo'lganligi uchun biz ochgan do'konlarimizni birinchi oyi o'zida foyda kirib ketardi. Birinchi oyini o'zida foyda kirib ketardi. Keyin bu narsa sekin-sekin kamayib, raqobat ko'payib, misol uchun, ochish eng oson bo'lgan narsa kim-kichik do'koni bo'lib qoldi-da. Shunaqa payt bo'ldi. Barier foyda oson-da. Ha, fabrikalar juda ham ko'payib ketdi. Va fabrikalarda nima, misol uchun, u eksportidan foyda qilib bo'lgandan keyin qolgan tovarini qaysi narxga sotsa ham baribir foydasi, da? Yo'q bormaydi-ku. Yo'q borgandan ko'ra, misol uchun, ichki bozorga sotib olgani ma'qul. Bu qolgan degani ular eksportda OTK'sidan o'tmagan tovarlarmi? Yo'q, mana bunaqa bo'ladi-da. Deylik, misol uchun, biz hozir outsourcing ham tiktiramiz, boshqa qilamiz, o'zimizdan kuchimiz yetmagan joylariga. Chet eldan ham zakazlar kelayotgan paytda nima bo'ladi? O'sha buyurtmani qancha bo'lsa, buyurtma qancha bo'lsa, o'shanga tajribasi katta fabrikalar 5%, tajribasi kamroq fabrikalar 10%gacha izlishga son qo'yadi ustiga. Nimaga? Pechat xatosi bo'lishi mumkin deydi, tikuv xatosi bo'lishi mumkin, boshqa xatosi bo'lishi mumkin deydi-da. Eksportga to'liq mahsulotini topshirib bo'lgandan keyin uni qo'lida birinchi, ikkinchi, uchinchi sort tovarlar qoladi. OTK'dan o'ta olmay qolganlari. Yo'q, OTK'dan o'tadigani ham bor, lekin u chet elni buyurtmasi 1000 ta aytgan bo'lsa, 1000 bitta olib ketmaydi-da, 1000 tasini olib ketadi. Uning ichida yaxshisi ham bor, yomoni ham bor, da? Yaxshisi ham bor, yomoni ham bor. Biz hech qachon yomonini, sifatini, boshqasini sotishga harakat qilmaganmiz, chunki u narsada muammo ko'p. U paytda odamlarda tushuncha yo'q edi. Misol uchun, teshik bo'lishi mumkin, yirtiq bo'lishi mumkin, dog'i bo'lishi mumkin, boshqa narsa degan tushunchalar bo'lmas edi-da. Nimadir narsani olib ketsa, bizani asosiy auditoriyamiz boy aholi bizdan kiymasdi. Ular o'sha turistik butiklarga borardi, palon pulga olardi va hokazo-da. Bizani aholimizni, misol uchun, olgan paytda nimadir xatosini topsa, qaytib kelib o'sha narsani almashtirib ketardi. Shuning uchun faqat biz birinchi sortda olardik va misol uchun, olgan paytda ham sodiq fabrikada chiqdi degani iloki zo'r degani emas-da. Biz tekshirib, yuvib, laboratoriya qilib keyin olardik. O'sha tizilarini tekshirib turib olardik. Xalq orasida misol uchun ular hech qaysi aytmas edi. Baytek simoli yaxshi ekan, Shahontohur tekstillik yaxshi ekan, palonchi tekstillik yaxshi ekan demasdi-da. Ular bizani do'konni bilardi. Shu do'konniki yaxshi ekan derdi-da. Xalq bilan bog'lovchi zvino biz bo'lganmiz. Va biz harakat qilardik o'sha yaxshi narsalarni qo'yishga. Fabrikaga siz nima pul bersangiz, nima talab qo'ysangiz, o'sha narsani qilib beraveradi. Fabrika shunaqa narsa. Agar misol uchun pechatini pigment qildisiz, pigment qiladi, plastizol qildisiz, plastizol qiladi. Futbolkani ham misol uchun bu narsa tiktiradigan bo'lsangiz, opening deysizmi, karde deysizmi, gribinoy deysizmi, kompakt gribinoy deysizmi va hokazo. Talabga qarab ana platility degan sxemada ularda. Ishsiz qolmasam bo'ldi, daromadimni olsam bo'ldi, da? Xohlagan formulangizga ishlaydi, da? Xohlagan formulangizga ishlaydi. Misol uchun, Xitoyda ham shunaqa-yu, misol uchun, telefon 100 dollarga telefon qilib beraman desa, qilib beraman. 80 gachasiz, 80 ga ham qilib beraman. 50 gachasiz, 50 ga ham qilib beraman. 10 gachasiz, 10 ga. Lubboy talabga bitta taklif bor-da? O'shanga yarasha sifat. O'shanga yarasha sifat bo'ladi, da? Fabrikalarda ham misol uchun bitta variantlari juda ham ko'p. Sifatni bir necha xil turlarga bo'lib chiqsa bo'ladi-da. Qanday desamki, har bitta detal muhim bitta. Har bitta jarayonni qaysi birindir ekonom qilib qolsa, bu fabrikaga ortiqcha pul, ortiqcha pul qoladi. Siz fabrikaga borsangiz-da, aytsangizki, menga bitta yaxshi futbolka qilib ber. Desangiz, u nima qiladi? Eng arzon, eng kam xarajat yo'lidan boshlaydi. Nimaga? Chunki tizi yo'q deyoldi-da. Siz nimaga qarab talab qilasiz degan narsa yo'q. Kelishuv yo'q.
Abzada sohani bilmaganingizdan keyin, tushunmaganingizdan keyin nima qilasiz? Borasiz debdi. Zo'ridan qilib bergan, 500 ta qilib ber yoki 1000 ta qilib ber va hokazo deysizda. Bo'ldi, qilib beraman deydi. Keyin kutuvlar bir-biriga to'g'ri kelmagandan keyin muammo chiqadi. Muammo, men bu narsani demovdim deydi. Bu aytadiki, men shu narsani tushundim, shu narsani qilib berdim. Sani nomingni urib qo'ydim, endi buni kimga sotaman? Olasan deydi-da. Orada kelishmovchilik chiqadi. Lekin etda shunaqangi holatlar borki, masalan, deylik bozordan odamlar trikotaj boshqa narsa olishni istamasdi. Nimaga? Bozorda raqobat har doim narx ustiga bo'lganda. Kimniki arzon bo'lsa, shuni qopi ertaroq tugaydi boshqanikidan. Shuni moli ertaroq tugaydi. Shunaqa tizim bo'lgan bozorda. Hammani eng arzon narsasiga yopishgan. Shuning uchun matoni ham, misol uchun, siz matoni buyurtma qilgan paytingizda, deylik siz uni enini 2 metr qildingiz. 2 metr qildingizda, lekin matoingiz bo'yalib, qurishga, sanforga kirayotgan paytda, pechkasiga kirayotgan paytda uni 2.15 qilib quritdingiz. Enliroq bo'ldimi? Keskan paytingizda ko'proq futbolka chiqadimi? Ko'proq narsa chiqadi, misol uchun. Ko'proq narsa chiqadi, ekonom bo'ladi. Deylik siz uni misol uchun ustini enzim qilishingiz kerak. Enzim qilishingiz kerak, u mayda tuklarni kuydirib chiqish. Qilmasangiz ekonommi? Ekonom. Silikon qilish kerak, matoni yumshatish kerak, misol uchun. Qilmasangiz ekonommi? Ekonom. Misol uchun-da. O'shani har tomonlama matoni sifatini ustida kesib, kamaytirib ketaverardi-da, misol uchun ular. Biz harakat qilardik hamma narsani eng zo'rini olishga. Eng zo'rini olishga. Matoni ham misol uchun juda tsexaviklar ko'pdi. Bozorga ishlaydigan tsexaviklar esa ko'p bo'lardi-da. Ular tez sotsam, tez aylantirsam degan fikr bo'lardi-da. O'sha enini cho'zib turib quritilgan matoni shundoq kesib, tikib, bozorga olib chiqib sotib olishardi. Ular harakat qilishardi iloji boricha rangini ko'paytirishga. Nimaga? Chunki ularda fishka shunaqa ediki, misol uchun, viloyatdan bitta mijoz keldi, shu futbolka menga yoqdi, ber shundan desa, buni 12 ta rangi bor, har bitta rangidan bir pochkadan beraymi derdi. Misol uchun, kelgan do'konchi, viloyatdan kelgan bir do'konchi, Abu Sahiy bozorga borgan paytda, nima deydi? Bittadan seriya ber deydi. Chunki ichida 4 ta yoki 5 ta razmeri bor, da? Razmeri bor. Bitta bundan ber, bitta bundan ber, do'konimga qo'yib qo'yaman deydi. Lekin rangi 10 xil yoki 12 xil bo'lsa-chi, har bitta rangidan bittadan olay deydi, ko'proq oladi. Bu do prodajada, ular shu usulda ishlashar edi. Lekin boyiga futbolkani olgan odam kiyib, yuvib ko'rgandan keyin o'ziga olgan narsasi bolasiga to'g'ri kelib qolardi. Nimaga? Chunki suvga kirib chiqqandan keyin mato joyiga qaytadi. Mato joyiga qaytadi. Keyin yana kesuvlarda, kesgan paytda har doim o'sha matoni dalivo ipi bor. Eng asosiy o'q ildiz ipi bor-da. Ip va o'sha bo'yicha likala joylashtiriladi, o'sha bo'yicha qolib kesiladi. Qolib kesiladi. Va bunda, misol uchun, o'sha mijlikalni atxotlar bo'ladi, likalani orasidan chiqadigan atxotlari bo'ladi. U narsa taxminan 16-18%. Bu juda katta raqam-da. Bu juda katta raqam. O'sha biz Gerber Gemini degan programmalar ishlatamiz. Ular har qanaqasiga likalalarni joylashtirib, minimum atxot chiqadigan shaklda qiladi-da. Lekin siz pastalga bitta mato yoygan paytingizda 20 ming, 30 ming dollar matoni shuni yoyib yuborasiz-da, kesasiz. Endi hisobga oson bo'lish uchun 10 ming dollarlik matoni yoydingiz-da, uni 18% qancha bo'ladi? 1800 dollar bo'ladi. 1800 dollar pulni siz musorga tashlab yuborasiz. Mijlikanli atxotni olishsa kilosini 1000 so'm, 2000 so'mdan olishadi. Uni divanning orasiga tiqishadi, titib turib, vtorichniy переработка seriya qilishadi, yo'llari ko'p. Ana jitki aboylar chiqib ketgan, titib turib, uni orasiga solishadi va hokazo. Shunaqa. Endi hozir narxi biroz oshib qoldi-ku, o'sha paytlarda shunaqa edi. Arzimagan narsa. Siz olasiz, misol uchun. Hozir matoni narxi, misol uchun, taxminan biz ishlatadigan matolar 9 dan 12 dollargacha bo'ladigan bo'lsa, matoni 6 dollarga ham olsa bo'ladi-da, 5 dollarga ham mato bor-da, lekin har xil. Bittasi qisqa tolali, bittasi uzun tolali, bittasi yana ham uzun tolali-da. Uni qancha ko'pga chidashi va hokazo shu narsaga bog'liq. Boringizga shukr. Biz shu narsalarni odamlarga o'rgatguncha, tushuntirguncha ancha vaqt ketdi-da. Tsexavik nima qiladi? O'sha likalani yonmachasiga ham, eniga ham, bo'yiga ham maksimalni sig'dirib, ko'proq narsa tikadi. Ko'proq narsa tikkandan keyin nima bo'ladi? Boyiga futbolkani kiyib,
yechib yuvgandan keyin aylanib ketib qoladi. Hech ko'rganmisizlar aylanib ketib qoladigan futbolkalar? Ha, chetlari, misol uchun, bakovoy tikuvlari, choklari orqaga qarab o'tib ketib qoladi. Nimaga? Chunki u to'g'ri qo'yib tikilmaganda u narsa. Lekin bizda aholi nima deydi? Arzon bo'lsin deydi, to'g'ri? Ha, bichishdi. Aholi arzon bo'lsin deydi. Bozorchilar, tsexaviklar ularga nom muhim emas, brend muhim emas. Ular buguni bilan yashaydiganlar juda ko'p bo'lganligi uchun bugun bozorga olib chiqdim, sotdim, bo'l, meniki hisob deb qisqa muddatda fikrlaydigan odamlar har qanaqasiga iqtisod qilishni o'ylab boshlashadi. To'p boshi degan narsalar bor, ular arzon sotiladi, ularni olib sotish mumkin. Defektli matolar bo'ladi, misol uchun rangida kuyib ketgan matolar bo'ladi, misol uchun ularni ham olib o'sha enzim qilingan paytda xato bo'lib, texnologik protsessda xato bo'lib, mato kuyib ketadi. U narsa anaqa, keyin bo'lmaydi. Deylik, misol uchun hattoki bu narsada tikilayotgan ignaning ham farqi bor-da. Qaysi ignada tikkaningizning ham farqi bor-da. Chunki misol uchun biz nemetskiy ignalar ishlatadigan bo'lsak, Xitoyni ignasi ham, misol uchun, deylik, o'sha sifatsiz, chunki Xitoyni ham sifatli sifatsizi bor. Sifatsizi ham noto'g'ri urilganda sinadi, nemiski ham sinadi-da. Unda nima farqi bor? Agar igna sinmasa, mashinani buzadi. Mashina sinadi. Unda nima farqi bor deydigan bo'lsangiz, misol uchun, nemisi ignasini uchi to'mporoq-da. U matoni orasiga kirgan paytda ipni ochib, keyin orasiga kiradi. Xitoyniki uchlik bo'ladi-da, u ipni uzib orasiga kiradi. Ana endi hech ko'rganmisizlar misol uchun shalvarlarda, futbolkalarda, boshqalarda tikilgan joyini bunda tortsangiz, mayda-mayda teshiklar paydo bo'lib boshlaydi. Ko'rgansizlar shunaqa narsalar? O'shalar ham o'sha sifatsiz igna ishlatganini hisobiga bo'ladi-da. Lekin boyagi ignani narxidagi farq 10 barobar. Ey joni zamon bo'lsin, boringizga shukr. Ana shu biznes. Biz misol bizlar ishchilarimizni, sotuvchilarimizni misol uchun rosa qiynalganda biz nima qilardik? Sotuvchini olardik. Tajribang bormi? Ha, sotib ko'rganmisan, sotib ko'rgan. Mana senga do'kon, mana senga mol. Sen shuni sotib boshlaysan derdik-da. Lekin dars o'tib ishchilarimizga shu zarurat sezganmiz-da bizni sohadimlarimizga nima sotayotganligini va uni qanaqa qilib sotish kerakligini tushuntirmasak bular sota olmaydi deb turib dars o'tib boshlaganimizdan keyin shu narsalarni tushuntirgan paytimizda xodimlarimiz aytganda, ha, mana qanaqa qilib sotish kerak ekan. Mana nimani gapirish kerak ekan deb hayron qolishgan. Sababi biz o'zimizni nimadir sotadigan bo'lsak, zo'r sotamiz-da. Biz boramiz, do'konga kiramiz, kirgan odamga sotamiz. Lekin sotuvchilarimiz sota olmaydi. Nimaga? Biz bor paytda savdo ko'tarilib ketadi, biz bormagan paytimiz savdo tushib ketadi desak, endi sizlarni qo'linglar barakalidi, oyog'ingizlar barakalidi, tezroq kelib turinglar, ko'p-ko'p kelib turinglar deyishardi-da. Vaholanki, biz mahsulotni olayotgan paytimizda uni tekshirib, o'sha ishlab chiqaruvchi bilan suhbatlashib, nima qilgan, qanaqa qilgan, qaysi jarayonlardan o'tgan, nimani ishlatgan bilganligimiz uchun biz gapira oladigan bir materialimiz bo'lgan qo'limizda. Xaridorga gapira oladigan ma'lumotimiz bo'lganda, ularda bunaqa ma'lumot bo'lmagan, chunki ular ishtirok etmagan-ku olish jarayonida. Ishtirok etmagandan keyin ular nima deydi? Xo'jayinlar shuni berdi. Nimaga qimmat desa, narxi shunaqa chiqibdi yoki nimaga arzon desa, narxi shu deb biz bilmasak, xo'jayinlar qo'yib ketishgan, biz faqat sotuvchimiz deb turib turavergandi. Keyin odamlarda shubha ko'p paydo bo'lgan. Kimmidir narx tarozisi bo'yicha bu narsa qimmat, kimmidir narx tarozisi bo'yicha arzondi. Shubha savol ko'paygandan keyin va unga qoniqarli javob olmagandan keyin burilib chiqib ketishlar ko'p bo'lgan. Biz shuni narsani dars qilib, dars berib boshlaganimizdan keyin ancha ishimizni yengillashgandi. Ya'ni ular ham nimani sotish kerak va nima deb sotish kerak degan o'zingizni xodimlaringizni filiallar o'qitgansiz demak. Ha, dars berishga muhabbatim o'shandan boshlangan. O'sha zarurat faqat sizdami yoki ayolingizda ham paydo bo'lganmi yoki faqat sizmi? Yo'q, men odamlar o'qituvchi bo'lganlar uchun men yaxshi dars berardim. Qobiliyat bor edi dars berish bo'yicha. Ha, tug'ma qobiliyat bor, ha, yaxshi ko'raman dars berishni. Ayolim dars berishlarga qiziqmas edi. U ko'proq hisob-kitobda yaxshi edi. Shu tipda savol, shu tipda savol. Mana qarangda, Shavkat aka, bular hamma ham emasda 18 yil er-xotin bitta biznesda tembol ikkalasi ham boshqaruvchi lavozimida-ya.
ikkalalaringni ham pastda birga olib ketgansizlar de, to'g'rimi? Ikkalasi ham birga oson emasdi. Men o'zim misolimda aytadigan bo'lsam, bir yilga chida olmadim-da. Mana bir yilga er-xotin chida olmadim. Daje tema ikkita o'rtoq, ikkalamiz ham ayolimizni biznesga qo'ydik. Bir yil bo'lmasdan shu ikkalamiz ikkita o'rtoq bir-birimizni yomon ko'rib qoladigan darajaga bordik-da. Oxiri aytdik. İkide ortak kirgensin. De, ikide ortak. İyi plus kelamızdan hatunumuz bile. Kim bize aydı ki, ki ortak. Apasti formula. Apasti. Kim bize aydı ki, ki ortak şu ayolla uyu otuzup koyamız. İlacı boz ayolla bir bu arada ki yıldayım kıymayız. Kargadır moddet ki, tinçisin dedik. Biz de sırvacıdan gelişem o. Realinde biz uçanda üstük de. Ayolları araylaştırıştan çıkarganımızdan ki üstüş buldu de. Siz qanda bu derecege erişdiyiz ta 18 yıl ayoliz bilan bitta biznesi rivojlantirdingiz. O'rtog'im yo'q, o'rta ayol bilan. Biz mana bunaqa de, deylik biz o'zi kursdoshmiz. Biz o'zi kursdoshmiz. Shu studentlik paytida sevgi muhabbat boshlangan. Ha, sevishib turmush qurganmiz. Sevishib turmush qurganmiz, sevishib turmush qurganmiz va men talabalik paytimda ishlab boshladim. Ishlab boshladim de institutni bitirishi bilan misol uchun turmush o'rtog'imni ham o'zim ishlab turgan korxonaga oldim. Korxonaga oldim. U yoqda ham birga ishlab boshladik. U yoqda ham birga ishlab boshladik. Undan keyin boshqa bitta kompaniyaga o'tdik, tegirmonchilarga o'tdik. Tegirmonchilarda ham birga o'tdik. Xususiy biznes boshladik, xususiy biznesda ham birga bo'ldik. Ya'niki biz 98-yildan beri ajralganimiz yo'q-da. Demak, sevgi muhabbat shunchalik kuchli bo'lgan ekanki, shu narsaga sabr qila olgan ekanmiz-da. 18 yil. Ha, lekin tasavvur qiling, ishga borsangiz ham shu odam, uyga borsangiz ham shu odam, ulpatchilikda ham shu odam. Nimaga? Chunki o'rtoqlar ham o'pishdi. O'rtoqlar ham umumiy ishxonadagi biznes hamkorlar hammasi umumiy, bizani hammasi yaxshi taniydi. Undan tashqari, meni sinfdoshlarim uni sinfdoshlarini olgan. Unaqa bo'lib birlashib ketgan yana har tomonlama. Keyin bizani anaqa alyansimiz bor edi. Boshqa bitta o'rtoqlarimga shu biznesni o'rgatib, ularga ham do'konlar ochib berib, rivojlantirganmizdi. Uni u ayollari bilan meni ayolim hammasi o'rtoq bo'lgan. Shunchalik chambarchas bo'lib ketganki, 24 drop 7 bitta odamda hamma joyda. Oshxonaga kirsangiz ham shu odam, xomaga kirsangiz ham shu odam, spaliga kirsangiz ham shu odam. Bir-birlarini yaxshi tushungan ekansizlar-da, xarakterlarimizni. Bir-birimizni ko'p to'ldirganmiz. To'ldirganmiz. Lekin men oldin misol uchun tavsiya etardim-da, er-xotin misol uchun qo'shqo'kiz degan fikr bildirardim ko'p. Etardimki, to'kilsa etagingga to'kilardi derdim. Biroq xato qilgandan ko'ra ayoling xato qilsa misol uchun uncha alam qilmaydi derdim va hokazo. Ko'p tarafdor bo'lganman. Men misol uchun agar kelishuvlarga, kelishuv qilishga, shartnomalar qilishga, men bir ishni og'ir tarafini olishga, shu taraflarga va yangiliklarga ochiq bo'lgan bo'lsam, korxonani u taraflama tortgan bo'lsam, hisob-kitobga yo'qman-da. Hisob-kitobga yo'qman qaysi ma'noda? Misol uchun qancha pul bilan chiqib ketsam hammasini tarqatib kelaman kechgacha. Qancha pul bo'lishidan qat'iy nazarda. So'raydigan odam ko'p bo'ladi, kimdir qarz so'rab turadi, kimdir va hokazo, nimadir ish ko'rib qolaman, nimadir olib qo'yaman va hokazo. Pulni ushlab turish yo'q ekan. Pulni ushlab turish menda yo'q. Ayollar qizg'anchiqku tabiatan. Fitratan ekonom qilishni yaxshi ko'radi, fitratan yig'ishni yaxshi ko'radi, misol uchun de. O'shaning uchun moliya tarafini unga topshirib qo'yib, ko'nglim tinch. Fabrika yururganman-da ishlab chiqarishga, boshqa joyga va hokazo. Lekin oxiri shu narsa fikrga keldikki, misol uchun biz hattoki anaqa bir 6 yilcha oldin Turkiyadan katta bitta kompaniyani bosh direktorini headhunting qilib o'zimizga oldik. O'zimizga oldik chunki men bir qaysidir saviyagacha ham korxonani olib kela oldim. Bundan buyog'iga nimadir o'zgartirish qilmasak bo'lmaydi. Konkurentlar yeb tashlaydi. Konkurentsiya bor, boshqa bor. Yo, oyoqda qolishi mumkin, lekin maqsad o'sishda. Misol uchun bir umr velosiped haydab yurgan bo'lsak, lekin maqsadimiz mashina haydash, mashina haydagan kimidir olib kelib qo'yish kerakda rulga. Yoki samolyotda uchmoqchisiz, lekin siz bir umr mashina haydab yurgansiz yerda. Qanaqa uchishni bilmaysiz, tasavvurga ega emassiz-da. O'shaning uchun shu samolyotni uchgan, boshqargan kimidir olib kelish kerak deb turib, katta pulga yollab olib keldik, 4 yildan oshiq ishlatdik uni. 5 yilga yaqin ishlatibmiz. 5 yilga yaqin ishlatibmiz. Keyin oxirgi yo'llarimiz ajraldi baribir.
Men ben başka sahaya uçuşa mecbur oldum. Çünkü indi misal için kimdir sorarsa ben eğitemem ki yok. İkide koç kararı kellesi bir kazanda kaynamaydı diyeyim ben. Çünkü endi 18 yildan keyin irhoddan ishlamaylar demoqchisiz. Endi shunaqa demoqchiman. Lekin 18 yil ishlab qo'ydingiz. Ishlab qo'ydim. Ishlab qo'ydim. Ishlab qo'ydim. Sabram metin ekan o'zi. Shu addenni biznes qilish kerak ekanda, shunaqa. 18 yil ishlaganlaringa, 18 ishlaganlaringa siz mali desmi endi, ular mali desmi? Kim kimga chidadi shunda? Malimcha, shunchalikka ishimiz, tashvishimiz ko'p bo'lganki yurib mayda chuyda xafa garchiliklarga ahamiyat bermay qo'yganmiz. Lekin chet eldan boshqa bitta direktorni olib kelib qo'ygandan keyin ozgina bo'sh vaqt paydo bo'lgandan keyin menimcha bir-birimizning kamchiliklarimizga qarab boshladik-da. Ko'rinib boshlagan. Men palon ish etgan edim, nimaga qilmading? Men misol uchun mana korxonada o'sha o'r struktura bo'yicha bilamiz, shu bo'ysinish irarxiyasi bor-da, qadamlari bor-da, qadamlari bor. Endi korxonada ikkita boshliq bor deylik. Men kimgadir nimadir buyursam, Iroda opam aytgan edilar, shuni qilyotdim deydi. Iroda opasi nimadir aytsa, Sherzodbek ham aytgan ishni qilyotdim deydi-da. Va ana bo'sh turgan odamga nimadir ish buyurish ehtimolimiz katta bo'lganligi uchun bizani ko'rsa, xodimlar qochib yuradigan bo'lib qolgan-da. O'sha men korxonadan ajralmasdan oldin-da, direktorimiz kelmasidan oldin direktor kelgandan keyin aytdikki, mana sen direktorsan, men umuman ishga aralashmayman. Men faqat passiv kuzatuvchiman. Passiv kuzatuvchiman, sen boshqargin. O'sha Turkiyada shu kompaniyani qana qilib shu holatga olib kela olgan bo'lsang, bizani ham shu saviyaga olib chiqqin degan KPI talablar qo'ydik-da. Aha. Bitta misol uchun nima misol? U o'sha bosh direktor bo'lgan korxonasidagi mamlaqa muammolar bor-da. Bitta korxonada 7 ta aka-uka uchraydi. 7 talasini 7 ta ayoli ham korxonada ishlaydi. Voy dot. Va ularning bolalari ham shu korxonada ishlaydi. Korxona xalqaro kompaniya. Haftasiga million dollar aylantirishadi. Lekin tizimda xato. Tizimda xato. Va nima misollar aytib berardi? Misolchi aytardiki, katta akasi uyiga deylik yangi kuxna qildi. Yangi kuxna yasattirdi uyiga-da. Buni ukani xotini biladimi deydi. Nimaga akang kuxna qildi? Nimaga biz qilmaymiz kuxnamizni deydi-da. Kassa bitta. U ham qildirib turadi deydi. U ham qildirib turadi. Shunaqa qilib deydi, kerak, kerak emas. 7 ta aka-ukani kuxnasi almashib chiqadi deydi. Bittasi deydi, ichidan deydi, qimmat mashina oladi deydi. Nimaga deydi u mashina oldi, biz ola olmaymiz deydi. Yo sen kamroq ishlayapsanmi degan savol tug'iladi deydi. Kim? Ular ham hammasi bitta-bittadan mashinasini almashtiradi deydi. Keyin sayohat boshlanadi deydi. Keyin to'y boshlanadi, keyin boshqa ma'raka deydi. Qarabski deydi, korxona bankrot bo'ldi-da. Shunaqa misollar. Endi juda katta pul aylantirgan bilan xuddi shunaqa katta xarajat. Kreditlarga ham kirib ketishgan-da. Xarajatlari ham katta bo'lib ketgan, kerak emas, kerak emas. Kerak-kerak emas xarajatlarni ham ko'tarib ketgan, kreditlarga ham kirib ketgan. Shunaqa holatlar bor-da. Siz aytasiz-ku, misol uchun, o'rtog'im bilan shunday anaqa qildik, bo'ldik degan masalada. Men ham ko'p sherikchilikda bizneslar qilganman. Bizneslar qilganman. Tajribasizlik boshqa hisobidan, misol uchun, yaxshi bo'lgani ham bor ichida, lekin xafachilik bilan tugaganlari ham bor-da. Shuning uchun hozir bu ma'lumotlar ochiq-ku, bu paytda hattoki shunaqa shablonlar tuzganmiz, misol uchun o'zimiz uchun hozir ham O'zbekiston qonunchilik bazasi degan, misol uchun diniy shariatimizni talablarini qo'yib turib, misol uchun birlashtirib turib, bir-biriga zid kelmaydigan joylarini olib turib, sherikchilikka shablonlar ham qilganmizdi. Bu narsa endi to'g'ri bo'lgan. U paytda qanaqa edi? Deylik, bitta loyiha, kimdir bitta fikr bilan keldi, men unga moliyaviy qarashdim va ishini yo'lga qo'yib berdim. Komandam bilan yordam berdim, misol uchun odamlarim borib ishladi u joyda va hokazo va ma'lum bir saviyaga olib chiqib berdim. Undan keyin ozgina vaqt o'tmay keyin ajraldim. Ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin ko'rinmadiki u odam misol uchun o'zini ustida ishlamayapti, korxonani rivojlantirmayapti, eski tushunchada qolib ketdi. Talablar boshqa, hozirgi talablar u odam bera oladigan narsa kuchi yetmayapti bu yoqiga.
endi nima qilish kerak? O'sha paytda bunaqa savollarni o'ylamaganmiz edi. O'sha paytda bo'lar ekan, davay davay qilib bosaverganmiz. Daromad kelib turgan paytda hamma xursand, zarar boshlangan paytda nimaga ishlamayapsan, sen o'zini nima qilishing kerak edi degan muammolarga. Muammolar paydo bo'lib boshlagan. Bu joyda mana shu er-xotin ishlaganda bu endi ko'pincha mentalitetdan kelib chiqadigan bo'lsak, ko'pchilik biznesmenlar ayollarni o'tkazib qo'yadigan toifalar aytadi-da, manda deydi farzand tarbiyasi muhimroq, uyda o'tursin, bolaga qarasin degan tushunchada bo'ladi-da. Ba'zi biznesmenlar aytadiki, yo'q, qayerdadir ishlasin ayolim, ishlasa ozgina dunyo qarashi rivojlanadi, farzand tarbiyasiga ham nisbatan aqlliroq ona kerak menga, deb aytadi-da. Sizning holatingizda 18 yil siz bilan birga yurgan bo'lsa, bu yoqda bu tomon qanday bo'lgan farzand tarbiyasi tomoni? Endi men ayol kishi ishlash kerak deb o'ylayman. Ishlash kerak, lekin qanaqa? Misol uchun u hech qachon ertalab 8 dan boshqalarga o'xshab ishga borish kerak emas. Ularda imtiyoz bo'lish kerak, ular kech ishga borish kerak va ular erta ishdan uyga qaytish kerak. Faqat uyda o'tirgan ayol, misol uchun deylik, kitob o'qishi mumkin, to'g'ri, kitob o'qishi mumkin, lekin o'sha o'qigan narsalarini taktil his qilmagandan keyin, boshidan o'tkazmagandan keyin u narsa suvga yozilgan fikrdek, g'oyadek gapdi, tushdek, sarobdek gap. Ha. O'shaning uchun dunyoga aralashish kerak, ko'rish kerak, baland pastni tanish kerak, o'zini ustida ishlash kerak, o'sish kerak deb hisoblayman. Bizda har doim uyimizda buvilarimiz bo'lgan, xolalarimiz bo'lgan va hokazo bolalar yolg'iz qolmagan hech qachon. Bolalar hech qachon yolg'iz qolmagan. Uyimizda har doim odam bo'lgan. Odam bo'lgan. Endi mana ayol kishi uyda o'tirsa, nimadir ish bilan shug'ullanmasa, shu kuni bo'yi boshqa nima qiladi? Erini o'ylaydi, to'g'rimi? Yer haqida o'ylaydi. Keyin savollar tug'ilib boshlaydi. Qayerda yuribdi deydi, kim bilan yuribdi deydi, telefon qilaman deydi. Kunda bir mahal qilgan bo'lsa, keyin 10 mahalga aylanadi, 10 mahal 30 mahalga aylanadi. Boshqa qiladigan ishi bo'lmagandan keyin shu tulki kallada aylanaveradi, to'g'rimi? Bezovta qilib boshlaydi, asabga tegib boshlaydi. Men voqea shunaqa rivojlanadi deb o'ylayman, taxminimcha. Taxminimcha. Ya'ni demoqchimanki, misol uchun bor, oilalar bor, men shunaqa tanishlarim bor, boshqasi bor, teranda. Uyda hech kim telefon qilishga jur'at qila olmaydi. Jur'at qila, chunki qo'rqadi erida. Qo'rqadi, jim o'tiradi. Shunaqa tarbiya qilgan. Qattiq ushlagan, qattiq ushlagan, jim o'tiradi. Lekin menga o'xshagan ko'ngli bo'shlar, misol uchun nima qiladi? Yaxshi gapiradi, shirin gapiradi, qattiq urushmaydi, boshqa qilmaydi. Keyin sekin-sekin birinchi yelkaga, keyin boshqa qiziq gapiradi deyman-da. O'sha uchun ishlash kerak, nima bilandir band bo'lish kerak, chalg'ish kerak, o'zini kurgi bo'lish kerak alohida. Lekin o'sha men aytdim-ku, meni o'rtoqlarimni ayollari bilan ham meni ayolim o'rtoq kurg gap o'ynashadi, boshqa qilishadi degan joyda ham shu masalalar baribir ko'tarilar ekanda, ular ham yig'ilgan paytda nimani gaplashishadi? Shu erini umumiy biznesi gaplashishadi-da ular ham. Saniki nima qildi, saniki nima qildi, saniki qancha daromad topdi, sanikichi, sizlar nima qildinglar, sizlar bu yil qayerga bordinglar, sizlar palon joyga boribsizlar, nimaga bizga bormadik deb turib, yana shu janjal temasi ko'tariladi deb o'ylayman o'zimcha. O'shaning uchun ana o'rtoqlarni boshqa-boshqa qilish kerak. O'rtoqlarni ayollari bilan ayollarni tanishtirish ham menimcha bir-biri bilan solishtirishga va xafachilikka, norozichilikka sabab bo'lib qolishi mumkin. Hammada ham emasdir balkim. Lekin baribir uzoqroq bo'lgani ma'qulroq. Uzoqroq bo'lgani ma'qul. Uzoqroq bo'lgani ma'qul. Demak, biz hozir demak shunaqa maslahat berib ketsak bo'lar ekanda, hurmatli biznesmenlar, demak ayollari bilan erkaklari biznesi ham atdelni bo'lsin, ja biznesmen qilmoqchi bo'lsalaring, i qanaqadir o'pishi tanish birishlar ham sal atdinroq bo'lsin. Shunaqa. Shunaqa. Endi ishdan charchab keldim deb ayta olmasangiz, ishdan charchab keldim deb ayta olmasangiz, oyoq cho'zib yota olmasangiz, siz qilgan ishni u ham qilgan bo'lsa, yoki siz kimga qaraydi-da? Siz haqingizda hamma narsani bilgandan keyin ham chatoqdi. Lekin hozir misol uchun ancha qiziqroq.
u tekstil haqida gapiradi, men o'sha 2-3 yil oldin boshimdan o'tkazgan narsalarimni melanxoliya qilib, ha, men bu yaxshi yuribdimi? Men bu palonchi nima bo'ldi? Bunisi kasal bo'libdi, bunisi yaxshi bo'lib ketibdi, bu fabrikani yopibdi, bunisi naborot ochibdi va hokazo desa, men qiziqib eshitaman bu narsani. A, mani misol uchun muqobil energetika, o'sha quyosh panellari va hokazo sohasida u qiziqib eshitadi nimadir yangiliklarni, de? Chunki u unga yod soha, bu mani unutgan soha. Bir-birimizga qiziq gaplashishga mavzu bor-da. A, oldin tasavvur qiling, ishda gaplashgan mavzuingiz qancha, biz uyda misol uchun ish haqida gaplashmaymiz, necha marta kelishganmiz-da. Uyga keldik, biz boshqa-boshqa odamlarmiz. Men erman, sen xotinsan. Bo'l. Unutdik. İş haqida gaplashmaymiz deymiz. Ba'zan gaplashmaymiz ham, lekin ixtiyoriy, noixtiyoriy shu mavzuga ulanib ketib qolaveradi. Ayniqsa nimadir muammoli masala bo'lib qolsa, shuni muhokamasi, razbori uyga o'tib ketib qoladi. Uyga o'tib ketib qoladi. Keyin uyda asab buzarlik boshqa, uyga odam nima uchun keladi? Dam olish uchun keladi, to'g'rimi? Huzur olish uchun, bir ruhi tinchlanish uchun keladi. Ishxonadagi masalani ayolingiz bilan uyda muhokama qilsangiz. 18 yilda 18 yilda shu narsaga qaror qabul qilganingiz bu katta muddat. Bu qaror qabul qilishingizga o'zingiz qaror qabul qildingizmi yo yordamlashib yuborishdimi, shu yangi biznes ochib chiqib ketishingizga? Yo'q. O'zi bu narsaga ko'pincha bir 5 yilcha oldin, 5 yil bo'ldi taxminan adashmasam, Book Cafe degan klubga qo'shildim. Ha. Book Cafe bu shu yurtimizdagi eng nufuzli klublardan bittasi, chunki a'zolari katta-katta odamlar. Men Book Cafe ning a'zosiman. Va Book Cafe da shu narsani ko'rdimki, misol uchun shu narsani ko'rdimki, qattiq mehnat qilmasa ham pul topish mumkin ekan. Tirik namuna ko'rdim-da, menda oldingi shablonlarim etardiki, misol uchun ota-bobomizdan, tog'alarimizdan, amakimizdan qolgan shablon etardiki, pul topish uchun eshakda ertadan kechgacha ishlash kerak degan fikr. Ko'proq ishlash kerak. Bu narsa miyada shunaqangi qotib qolganki, boshqacha variantni ong qabul qilmaydi. Ong osti tasavvur qila olmaydi-da. Bu narsani tasavvur qila olmagan narsangiz ro'yobga oshmaydi o'z-o'zidan. O'z-o'zidan. Endi men u yoqqa borgandan keyin, misol uchun o'sha aql bilan ham pul topish mumkinligini, bunda bitta kimlandir bir-bir bilan tanishtirib yuborib, bir narsa qilib, arzimagan bir 5-10% ga nechidir million dollarlik kontraktda uylar bo'lib ketish mumkinligini va hokazo ko'rib boshlagandan keyin, tasavvur qilib boshlagandan keyin, nimaga men shu narsani qila olmayman degan fikr paydo bo'ldi-da. Keyin men o'zimni sekin tekstildan chetlashtirib boshladim. Tekstilda chunki haqiqatan ham ana yengil sanoat, yengil degan odam adashibdi. Yengil sanoat eng og'ir sanoat. Ya'ni siz paxtadan uni mingta etapi bor. Mato qilib, bo'yatib, nimadir tikib, o'sha narsani tayyor qilib, upakovka qilib, xaridorga yoqtirib sota bilish. Bu katta mashaqqatda, katta mashaqqat. Chunki mana paxta oqoltin dedik-ku, agar mana shu mingtadan iborat jarayonni qaysidir bir qismida o'nga emas chapga burilib ketsangiz, oq oltiningiz qora tunikadan farqi yo'q-da. Noto'g'ri narsa tikib qo'ysangiz sota olmaysiz. Noto'g'ri rangga bo'yab qo'ysangiz sota olmaysiz. Anaqalari ko'p, etaplari ko'p, xatolari ko'p-da. Deylik, misol uchun zo'r bitta modelni ko'rdik, havas qildik-da. Shundoq tiktirdik, qildik o'sha narsani o'zimizni fabrikamizda. Zo'r chiqdi, yoqdi menga-da, lekin sotilmadi. Uni surishtirsam, musulmonchilikda o'g'il bolalar sariq rang kiyishi noto'g'ri ekan. Sariq va qizil rang o'g'il bolalar kiymasin degan tushuncha bor ekan. Bilimsizlik, men bu narsani analiz qilmaganman oxirigacha, demak, boyga sariq narsalar qolib ketdi. Boyga qiynaldik sotishga-da. Yo bo'lmasa bilmasdan turib, qaysidir bitta noto'g'ri narsani pechat qilib qo'yishgan. Bo'lishi mumkin, bo'lishi mumkin. Bu tajribada bu narsalar hammasi. Deylik, nima bo'ldi? Hozir bu narsa haqida o'sha bemalol gapirish mumkin. Oldin bu narsa haqida gapirib bo'lmas edi. Bizi, deylik, misol uchun Tojikistondan bir klient keldi. O'zbekistonga keldi-da. Fabrikaga yetdi-ki, menga dedi, mana mana shu narsadan dedi, 100 mingta yoki 200 mingta tikib berasan. Mana shu futbolkadan 100 mingta, 200 mingta tikib berasan. Xo'p.
sifati bunaqa bo'lish kerak, tizisi bunaqa, pechati bunaqa bo'lish kerak. Fabrika zakazni olyapti, narxini kelishyapti, bo'ldi dedi. Mana senga 15% yoki 20% predoplata. Ishni boshla. Ishni boshla. Predoplata olgandan keyin ishonchga kirdimi? Bo'l, ishonchga kirdi. Boshladi ishni. Deylik ishga 2 oy ketdi yoki 3 oy ketdi. Bu narsani tugatdi. Boyiga odamga telefon qildi. Mahsulot tayyor, pulni qolganini jo'natdi. U odam aytadiki, men chegaradan o'ta olmayapman, muammolarim bor va hokazo. Futbolkani nima qilsang qil, men bergan 20% pulimga roziman. Bo'l. Kontraktni yopdim deydi. U futbolga qolib ketdi qo'lida. Endi qolgan xarajatini qoplash kerak-ku, to'g'rimi? Masalan, qo'ygan bo'lsa ustiga 10 sent yoki 20 sent pul qo'ygan, marja qo'ygan. Sotish kerak, nima qilyapti? Masalan, bozorda kim bor? Mustahkamroq oyoqda turadigan. YSK bor. YSK bor. Taniymanmi? Taniyman. İşançlı adam, işançlı adam. Çakırıyla. Hop. Ben de benim kolumda dağıttı. 100 bin de, 200 bin de futbol kıvar. Şuna sana alış geri. Narkı bana bu dağıttı. Narkı bana bu. Ben var olmam, koru olmam saçın. Sıfatı yakışı, piçetleri yakışı. Uyağın tekşir olmam, uyağın tekşir olmam. Ne iş bilmem birisi. O arzan narkı dağıttı. Ben sadalış olmam yani. Şimdi o 20% ne yapıyorsun ki? Kutuluş geri bu narsana. Ve buna kadar tabi olma satı almaydık çıkmıyor. Başka geri. Ben olmasam başka şimdi satı almaydım. Ma kelishuvamiz narxini misol uchun talashib tortib o'rtani topdik-da, men boyga kontrakt qilib boyga futbolkadan oldim. Oldim, do'konlarimga qo'ydim. Oradan 3-4 kun o'tgandan keyin tekshiruv kelyapti. Tekshiruv kelyapti. Tekshiruv bo'lganda ham eng yuqori joydan tekshiruv kelyapti. Va nimaga? Futbolkada yozilgan. Rogun inshooti nomer 1 deb yozilgan. U paytda O'zbekiston Tojikiston orasi Rogun degan damba bilan muammo bor. Suv ombori. Agar u rogun qurilsa O'zbekistonga suv kirmaydi. Islom G'aniyevich qarshi u rogunga. Rogunga sement jo'natganini ham qamashyapti, yordam jo'natganini ham qamashyapti. Hammani ko'zga ko'rsatayotgan payt edi. Ana siyosatdan uzoq odam rogun nihoyatdan bilay. Tojikiston nihoyatdan bilay misol uchun-da. Bu ham bilimsizlik, tajribasizlik. Tajribasizlik. Nima bo'ldi? Bosa-bos boshlandi. Boyga futbolkalar hammasini yig'ib yoqdik. Yoqdik, yo'qotdik. U biza bilan ish tugamadi, borib fabrikani ham yopib tashlashdi. Borib fabrikani ham ko'zga ko'rsatib qo'yishdi. O'sha paytda shunaqa payt edi. Hazillashib bo'lmas edi. Adashib ham bo'lmas edi. Bunaqa masalalarda adashib bo'lmas edi. Egasi deportatsiya bo'lib ketdi, boshqa bo'lib ketdi, yo'q bo'lib ketdi. Shu xato deb shunaqa narsalar bo'lib ketdi. Ey, boringizga shukr. Mazaya qarang, tajribani qarang. Siyasi tadbirkor degani bu faqat o'zining ishi emas, bunda atrofga qarab ham qo'yish kerak-da, boshini ko'tarib. Biz o'sha paytda faqat ishga berilib, hech narsa bilan ishimiz bo'lmasdan shu yo'limizda qazib ketaverganmiz-da. Shunaqa muammolar ham chiqqan. Plus yurist tadbirkor. Ha, qarang. To'g'ri. Tochkasiga urdingiz, haqiqatan. Yurist tadbirkor xayolga kelmaydigan xatoni qilgan. Hozir bitta nimani ko'rdim. Ana tasdiqchi dedingiz, hali boshda nima bo'lganda, hali yutqizib piydi deb. O'sha asli sizga plus bo'lgan ekanda, agar o'sha tasdiqchi yutib ketganda siz biznesga kirmasangiz. Mana 10 yillar bo'lgan bo'lardi, to'g'rimi? Har bir ishda bir xayr bor. Bir rozi qilib qo'yish kerak. Yo, u odam bilan hali ham munosabatlar yaxshi. O'zbekiston yutqizgan sizga plus bo'lgan ekan. Qoyil. Shunaqa bo'lgan. Kecha anaqada mana tajriba masalasida mastermind degan bitta tadbir uyushtiramizda. Har hafta yakshanba kuni shu Qora saroy chorrahasidagi Solonichir ofisida bo'ladi u tadbir. Tadbirkorlarga beminnat yordam. Katta zalimiz bor. Bir tarafida ekspertlar o'tiradi. Masalan, katta tajribali odamlar o'tiradi. Deylik, kimlar? Xayrli Shokirov bormi, Timur Hasanovich bormi? Katta-katta o'zimizning klublarimiz bor. Shu o'rtoqlarimiz o'tiradi. İkinci tarafta ularga qarama-qarshi muammosi bor tadbirkorlar, boyiga tadbirkor muammosini o'rtaga tashiydi. Mashinada muammoim bor, hal bo'lmayotgan deydi va ekspertlar 1 minutdan savol berishadi, 2 minutdan tavsiya berishadi. Tez, qisqa lo'nda, faqat qaymoq-da, ana chuqur razbor yo'q, glubinni analiz yo'q-da. Tars-tars kesishadi. O'sha paytda bitta odam masala qo'ydi o'rtaga, misol uchun men remont qilayotgan paytimda, yangi filialni ochayotgan paytimda prorabga yolchimayman yoki remontim ko'ngildagicha chiqmay qoladi yoki bunisi bunaqa bo'lib qoladi deb remont masalasini o'rtaga tashladi-da. Hamma misol uchun fikrlarini aytadi.
prorab bilan mana qa kelish kerak, kelish kerak deydi bittasi. Shartnomada mamjoyni ko'rsatib o'tish kerak, bittasi aytadi, oldindan mana qa nima dizayn bilan smetasini olish kerak deydi. Shunaqa shunaqa qonuniy bir qoidasi bo'yicha takliflar bo'yotdi hammasi. Men aytdimki, hech kim xayoliga kelmagan boshqa bitta gap aytaman dedim. Boshqa bitta gap aytaman. Mana qa bitta voqea bo'ldi dedim. Menda bunaqa voqealar tiqilib yotibdi. Bu sarguzashdi, g'irt turgan bitganimiz sarguzashdi. Pandemiyadan keyin do'konlar yopilib boshladi. Biz ham rosa qiynaldik o'sha pandemiya paytida. Bizani 56 kunmi shunaqa atrof 2 oy yopib qo'yishdi, lekin arenda to'ladik, oylik to'ladik, shpagatni ochib yubordik-da. Odam ko'p, kollektiv ko'p, do'konlar ko'p, arendalar rosa qimmat. Postoyanniy rasxod ko'p. Postoyanniy rasxod ko'p, shpagatni ochib qoldik-da. O'sha paytda bitta xalqaro kiyim do'konlari filiallarini yopib boshladi Toshkent bo'yicha. Keyin menga taklif qilishdi. Aytdiki, sen ham shu sohadasan-ku, kiyim-kechak sohasidasan. Bor, ko'r joylarini olgin, beraylik senga deydi. Mani xayolimdan nima o'tdi o'sha paytda? Aytdimki, bu dedim palon kompaniya. Men ularning do'konlariga kirganman. Mebellari zo'r, do'kon afarmlilari zo'r, hamma narsasi zo'r. Qonun qoidasi bo'yicha qilishgan bu narsani. Men borsam o'sha joyga, masalan, bitta do'konga kiradigan bo'lsam, egasi nima deydi? Qanday olib berdim, shunday olaman. Nima qilsang qil, menga farqi yo'q deydi. Deb misol uchun. Remont qilsam ham chiqib ketadigan bo'lsam, agar savdo bo'lmadi deylik, egasi bilan kelisha olmay qoldik deylik, ming xil sabab bo'lishi mumkin. Chiqib ketadigan bo'lsam ham remontimni ko'chirib olib keta olmayman-ku, to'g'ri? Bitta joyi remont qilib kirishingizga 10 ming, 20 ming ketib qoladi, bemalol. To'pa to'g'ri. Ketib qoladi. Men aytdim, shuni joyini borib olay dedim. Remonti zo'r hamma filiallarini dedim. Bir 4 ta 5 tasini olay shularni joylarini dedim. Remontdan yutaman dedim. Tekinga bo'ladi. Remont menga tekinga bo'ladi dedim. Xayolimda qanaqa analiz qildim misol uchun. Deylik, agar arendasi 2000 dollardan yoki 1000 dollardan bo'ladigan bo'lsa ham, misol uchun 20 ming dollar remontiga ketgan bo'lsa, 20 oy yonimga qolib turibdi-da, misol uchun. Skachuxa deganda gap-da bu, to'g'ri? To'g'ri, to'g'ri. 2 yil tekinga foydalangandek bo'lib qoldim, deb analiz qildim-da. Boyga do'konlarga borib qarasam, ana gabus uylarni topshiradi, quruq g'ishi bilan. Xuddi o'shunaqa bo'lib turibdi-da. Bitta do'kon bo'lgan bilsam, ha, do'kon bo'lgan. Qanaqa qilib desam, ularda hamma narsalari, mebellari, konstruksiyalari Lego'ga o'xshab yig'iladigan ekan-da. Kirar ekan, tars-tars-tars hammasini bir-biriga ulab yig'ib chiqishar ekan, misol uchun-da. Ketadigan bo'lsa, shuni hammasini yig'ishtirib ketar ekan. Qanday oldim, shundan topshirdim der ekan-da. Uni suvoq qilib, emulsiya qilib, bo'yab, u yoqdan kameralarni o'tkiz, simlarni o'tkiz, provodkalarni hammasini yigitdan qilib chiq degan tushuncha yo'q ekan-da. Hamma provodkasi o'sha stendlarning orqasida qoladi va hokazo. Zo'r mes degan. Keyin biz o'sha ana Adidas mebellarini olib boshladik, Nike mebellarini olib boshladik-da. Ular ham shunaqa qilishar ekan-da. Kiradi, ana noldan qilib o'tirmaydi. Bitta patologni qora rangga bo'yab yuboradi-da. Bo'ldi, boshqa klient hech narsani ko'rmaydi. Shundan mebelni ko'radi, konstruksiyalari baland-baland, 2 metrlik konstruksiyalar, 2-2,5 metrlik konstruksiyalar. Hamma narsa o'sha stendlarning orqasida qolib ketadi-da. Men shunaqa metod ko'rdim. Siz misol uchun har kvartalda bitta filial ochaman deyapsiz. Lekin siz shuncha yildan beri ishlayapsiz. Men nimagadir sizni 40 ta 50 ta filialingizni ko'rganim yo'q. Demak, siz nechta ochsangiz, shuncha yopasiz ham. To'g'rimi? Desam, ha dedi. Har safar remontingiz qolib ketaveradimi o'sha yerda desam, ha dedi. Mana mashinaga yo'l qiling, bitta konstruksiya qilib qo'ying. Qatga ko'chsangiz, ko'chirib olib yengisdan qurib tashlayverasiz desam, eng zo'r taklif shu bo'ldi, deb fikr bildirdi. Bu ham tajriba. Bu ham o'sha ko'zga ko'z ko'rib boshga tushgandan keyin ortirilgan nimadir anaqa. He, boringizga shukr. Men ham eshitmagandim hali. Menga ham zo'r kes bo'ldi bu narsa. Bitta yomonsiz, bitta qimmatga tushadi-yu, vechniy bo'ladi-da. Boringizga shukr. Endi despedan qilsangiz, misol uchun u narsa 3-4 marta yechilib taqilsa, buzilib ketishi mumkin. Buzilib ketishi mumkin. Lekin sifatli plastik anaqalar hozir zo'r narsalar chiqib ketibdi. Temir konstruksiyalar bor, plastik konstruksiyalar bor. O'sha narsadan yasab olsangiz, xohlagan joyingizga to'g'ri keladigan qilib, bir-biriga ulab-ulab yasab ketaverasiz-da. Formasidan qat'iy nazar. Mazza qildik. Shogird aka, savollaringiz bo'lsa berasiz, bo'lmasa shogirdlar signal berishyapti bizga. Chiroyli bo'ldi suhbatimiz. Boringizga shukr. Rahmat, juda ham mazza qildik. Imonni bugun menga juda ham yoqqan joyi, siz o'sha zamon-zamonda shunchalik haligi tizimsiz yo qanaqadir programmalarsiz kengayganingizga qoyil qoldim men, realni zo'r. Ikkinchisi, er-xotin 18 yil bu juda ham katta surok. Birgalashib bitta biznesda ishlab, yana siz mas'uliyat olib yangi biznesga chiqib ketib, yana
Yangi biznesni ham rivojlantirgansiz. Ayolingizga aytmaysiz-ku, borsa yangi ish qilmaydigan boshlatamiz-ku. Tayyorini qoldirasiz, o'zingiz chiqib ketasiz-da. Bol, bol. Ya yuridik shartnoma qo'ymaganmi? May qara, shundoqida. Yarmi senga, yarmi menga deb. Ya qoyil, men realni qoyil qoldim. Boringizga shukr, sherzodaga juda ham xursand bo'ldim. Shaxsan o'zim maza qildim. Rahmat. Mana maza qildim. Bugungi suhbatdan keyin sherzodaga mana shu oldi to'g'ri kameraga qarab turib bir bizni eshitib turgan, tinglayotgan tadbirkorlarga umuman biz tinglovchilarimizga bir 3 ta eng zo'r o'zingizdan kelib chiqqan bir maslahatingizni bering. 3 ta zo'r savetingizni ayting. Birinchi maslahatim mana azaga kelgan kampir o'zini dardini aytib yig'laydi degan gap bor-ku. Eng ko'p zarar qilgan joylarimda shu muxlislarimiz zarar qilmasin. Buning uchun nima maslahat beraman? Pul ko'p yo'qotgan joylarimiz haqida aytaman-da. Birinchisi, agar kim bilandir sherikchilik qiladigan bo'lsanglar, kim nima vazifa bajarishi, nimaga mas'ul bo'lishi va ajrashadigan bo'lsanglar, qaysi yo'l bilan ajrashasizlar? O'sha intellektual mulk bo'ladimi, boshqa mulk bo'ladimi? Qanaqa qilib baholanadi va qanaqa qilib taqsimlanadi? Shu narsaga ahamiyat beringlar. Va kim bilandir sherik bo'ldim degani bu bir umrga sherik bo'ldim degani emas. Biz oldin shunaqa o'ylardik. Biz qo'l tashashib sherikchilik qildikmi? Demak, erkakchilikda lafz bitta bo'ladi. O'lguncha shu odam bilan sherikman deb fikr qilardik-da. Lekin u odam muomalaga layoqatsiz bo'lib qolishi mumkin. Tom ketib qolishi mumkin, fikr o'zgarib qolishi mumkin, muammolar chiqib qolishi mumkin, o'lib qolishi mumkin, to'g'rimi? Merosxo'rlarga qolishi mumkin. Siz u bilan kelishasiz, kelishmaysiz, noma'lum. O'shaning uchun o'sha sherikchilik shartnomalariga albatta muddat qo'yinglar. Albatta muddat qo'yinglar. Bu birinchi tavsiyam. Ikkinchi tavsiyam, biz juda ko'p sovg'ini yeganmiz. Mana o'zim ham bu joylarda iltimos qilishgan paytda borib tekshirib, yordam qilgan paytimda hujjatlarda shu narsani ko'ramanki, xodimlar bilan mehnat shartnomasi nomiga tuzib qo'yiladi va 99% da amal qilish muddati yo'q. Shartnoma tuziladi, tuzilish sanasi bor, lekin qachongacha tuzdim degan joyi yo'q. Bu ham katta muammo. Chunki biz sovg'ini yeganmiz, deylik bitta xodimimizni ishdan bo'shatmoqchimiz, chunki ishlamayapti, lekin bo'shata olmaymiz. Nimaga? Chunki u ishdan bo'shatish uchun biz ichki tartib qoidalarda ko'rsatgan bo'lishimiz kerak. Qaysi holatlarda u bo'shatiladi, qaysi holatlarda hayfsan e'lon qilinadi, qaysi holatda tushuntirish xati yozadi va hokazo. Shu narsa bo'lmaganligi uchun o'sha yoshlikda, tajribasizlikda qiynalganmizdi. Endi tasavvur qiling, siz u xodimni bo'shata olmayapsiz. Protokol qilib ishlamayapsan va hokazo desak, u hech narsaga qo'l qo'ymayapti, tan olmayapti bu narsani. Muammo bo'ldi, ustingizdan shikoyat qilyapti. Mehnat shartnomasi muddati bo'lganda, shu muddat tugadi degan bahona bilan ham shunchaki bo'shatib olsangiz bo'lardi, xuddi sinov muddatiga o'xshab. Sinov muddatdan o'ta olmasa, izohsiz bo'shatishingiz mumkin-ku. Shunga o'xshab. Endi tasavvur qiling, u xodimingiz ayol kishi bo'lsa. Bo'shatish undan qiyin. Tasavvur qiling, boquvchisi bo'lmasa. Yana ham qiyin. Tasavvur qiling, voyaga yetmagan farzandlari bo'lsa. Imkonsiz. Prokuratura bilan ana bandlik vazirligi boshingizga kelib o'tirib oladi. Shuning uchun xat hujjat qonunchilik bo'yicha bu narsa kelishib o'qiyotgan paytingizda shunaqa momentlariga ehtiyot bo'linglar, chunki vaqti keladi, muomala emas, tanish bilishchilik emas, boshqa emas, qog'oz gapiradi. Shu narsalarga ahamiyat beringlar. Bu ikkinchi tavsiyam bo'ladi. Uchinchi tavsiyam pul bilan, mol bilan bog'liq masalalarda nazorat richaglarini to'g'ri qo'yinglar. Misol uchun ko'p eslayman, balkim takrorlash bo'lar tinglovchilar uchun. Buxgalterimiz qaysidir bir yilda 110 ming dollardan oshiq pulni o'zlashtirib olib ketib qolgan. Juda aqlli qilgan, uni auditor ham topolmagan. O'shaning uchun hozir odam yana ishlab yuribdi qatladadir, kimlandir anaqa qilyapti. Sho'rni quritayotgandir, balkim quritmayotgandir, bilmayman. Xudo insof bersin. Lekin o'sha nazorat richaglarini to'g'ri qo'ymasa, tekshira olmasa, pul bor joyda shayton bor deb baribir. O'shaning uchun odamning fikri o'zgarib, qaysidir momentda oyog'i toysa,
aldab ketib qolish oson bo'lishi kerak emas. O'shaning uchun nazorat richaglarini to'g'ri qo'yib, erinmasdan nazorat qilib tursanglar, xudo xolisa yutqizmaysizlar, ishingizlar barakali bo'ladi. Boringizga shukr. Zo'r, yaxshi savetlar oldik. Zo'r. Gap yo'q. Boringizga shukr. Hurmatli do'stlar, hurmatli tinglovchilar, bugun juda ham bir foydali podkast muxlisi bo'ldilaring. Men o'zim bilishni juda ham bir mazza qildim. Bugungi suhbatdoshimiz Sherzod aka Beknazarov, biznesmen, 18 yil oilaviy biznesni topga chiqargan va bir qancha qiyinchiliklardan yiqilib turib yengib o'tgan inson va hozirgi paytda hech narsa bo'lmagandek yana bir qancha bizneslarni rivojlantirib ketayotgan inson. Bugungi suhbatimiz nihoyasiga yetdi. Suhbat oxirida bunga o'xshagan, Sherzod akaga o'xshagan insonlarga shogird tushishni, Sherzod akaga o'xshagan insonlardan bilim, tajriba ko'nikmalarini olishni va o'zlaring shu tajribalar bilan muvaffaqiyatga erishlaringni xohlab qolamiz. Jonlaring omon bo'lsin. Bu videoni eng muhim deb o'ylagan insonlaringga yuboringlar. O'z fikrlaringni mana shu kommentariyalarda qoldiringlar. Sherzodga xo'p desiz, kontaktlaringizni ham hali panel bo'yicha quyosh panellari bo'yicha kimga qiziq bo'lsa ma'lumotlaringizni kommentariyada qoldiramiz. Mayli. Danniklaringizni. Yaxshi bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa quyosh panellari O'zbekiston bo'yicha ishlaymiz. Ha, O'zbekiston bo'yicha. O'zbekiston bo'yicha ishlaymiz. Bemol aloqa chiqasizlar. Jonlaring omon bo'lsin, sog' bo'linglar. Xush kelibsiz. Rahmat sizga. Shukr, sizga rahmat. Rahmat.